demek O'zbekistonda gapirish hali ham xalq. Keling Feruza xonim, siz bilan konkret shu masalada gaplashaylik, Gulnora masalasi. Bu yoqdagi hayotini oldida u do'zax bo'lishi mumkin haqiqatda. Hech kimni duxi yetmaydi, men endi ko'cha tilida aytadigan bo'lsam, uni qiynash kerak. Iqtisodiy tomondan ham u yerda o'tirganlarda hali ahvol yomon emas. Aynan inson huquqlari haqida gapirilganda odamlarda biroz allergiya paydo bo'lgan hozirgi. Endi Karim davrida endi inson huquqlari bo'yicha gapim bo'lishi mumkin emas. Haligi nima deydi, Mufassa davrini hali qilmoqchi emasman, solishtirmoqchi emasman bu hozirgi 4 yillik, 5 yillik. O'sha Sattoriyning orqasida masalan qaysi darajadagi amalda turgan bo'lsa, bu butun o'sha mamlakat imijiga nisbatan dog' tushiradigan. Xuddi shunday bizning shahar hokimimiz juda haligi delavoy, haligi ishbilarmon, kurtoy odam, inson huquqlari masalasi bilan ko'p ham vaqtlari bo'lmaydi. Assalomu alaykum. Qalampir o'zining Instagram ijtimoiy tarmog'i orqali bizni kuzatayotganlar, ayni damda jonli efirni boshladik va bizning bugungi suhbatdoshimiz bir necha kundan beri ijtimoiy tarmoqlarda mashhur yulduzga aylangan desak ham bo'ladi va gapira olgan, chin ma'noda gapira olgan desak menimcha to'g'ri bo'ladi. Ezgulik jamiyati raisi Abdurahmon Tashanov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Feruzaxon. Avvalo kelayotgan hayit ayomingizlar bilan, g'alaba kuni, xotira va qadrlash kuni bilan muxlislarni hammani tabriklayman. Hozir endi juda urg'u berib gapirdingiz, gapira olgan degandingiz, o'zi hozir hamma gapiryapti. Faqat menga o'xshab omadi kelib, men Qalampir studiyasi kelib qolganlar bor albatta. Lekin bitta narsani aytaman, juda ko'p studiyalarga borganman, boryapman, lekin Qalampirga kelayotganda ozgina cho'chidim, chunki Qalampir o'z nomi bilan Qalampir, savollari ham shunga yarasha achchiq va o'ylaymanki, suhbatimiz qizg'inroq, amaliyroq va jonli bo'ladi degan umiddaman. Albatta, sizni ham kelayotgan bayram bilan tabriklaymiz va bir narsani aytib o'tish kerak. Hamma gapiryapti deyapsiz-ku, lekin hozirgi kunda jazoni ijro etish muassasalariga borayotgan, monitoring o'tkazayotgan inson huquqi vakillari juda ham ko'p. Lekin u yerdagi vaziyatni, u yerdagi o'sha mansabdorlar bilan ko'rishganini ayta olayotgan, yoza olayotgan, gapirayotganlar kam. Siz mana sobiq bosh prokuror bilan, davlat xavfsizlik xizmati sobiq raisi bilan, Ixtiyor Abdullayev bilan ham uchrashdingiz, suhbatda bo'ldingiz va bu haqda o'zingizni Facebookdagi sahifangiz orqali ma'lumot berdingiz. Lekin afsuski, bir necha kun o'tib bu ma'lumot olib tashlandi. Demak, O'zbekistonda gapirish hali ham xavf. Yo, endi bunga menimcha sal kengroq yondashish kerak bo'ladi. Men hali ko'p haligi odamlarga falsafa o'qish yoki qanaqa bir niyatim yo'q, lekin umumiy kuzatuvlarim doirasida bir ikkita narsalarni gapirmoqchiman. Mana masalan, siz gapirishingiz yoki bir narsa demoqchi bo'lganingiz, hozir aytaylik, masalan, ommo tomonidan qanday qabul qilinadi? Masalan, bitta narsa qo'ysangiz, post qo'ysangiz, sizni shaxsingizdan boshlab, ota-onangizdan boshlab shunaqangaligi siylab chiqadiganlar paydo bo'lyapti, shunaqangi guruhlar paydo bo'lyapti. Umuman ommaviy axborot vositalariga haligi intervyu berayotganda men ko'p narsani aytaman. Bizni jamiyatimiz ozgina chidamsizroq, haligi sirka suv ko'tarmaydigan jamiyat bo'lib qoldi. Bitta fikr aytsangiz, misol uchun haligi nima deydi, beting ko'zing demasdan boshqa qilmasdan gapirib tashlashadi yo so'kishlar qoldirishadi boshqa. Masalan, o'zaro hurmat degan narsalar biroz hozir endi hayot og'irroq, haligi nimasi bilan almashganday, tashvishlar bilan almashganday bo'ldi. Masalan, hozir mashinada kelyapman, svetoforda sal haligi nima deydi, oldinroqqa to'xtasangiz orqangizdan qattiq signal chalishadi boshqa. Endi men tushunaman, bu o'sha uzoq yillik masalan iqtisodiy muammolarda, uzoq yillik qanaqadir darajadagi bir haligi nima deydi, so'z erkinligini yo'qligini bir hosilasi. Hali yana bitta narsani aytish kerakki, mana masalan o'sha so'z erkinligi berilgan paytda ma'lum darajada, muayyan darajada haligi birinchi radikallar yoki bo'lmasa o'sha siyosiy ekstremistlar, shunaqangi bir haligi keling xalq tilida aytadigan bo'lsa shallaqlar ko'proq chiqadi. Mana masalan yozuvchilar deb mana nima qilardiku, xuddi shundaylar ko'proq chiqadi. Endi buni sabablari bor albatta, bu hamma joyda shunaqa. Mana masalan bitta joyga, dalaga
Demek haliyam bosim bor. Ha, ikkinchi yo, albatta bosim bo'ladi. Men bosim haqida umuman yashirmoqchi emasman. Albatta bosim bor. Hammaga bosim bor. Hamma davlatda bor va O'zbekiston bundan mustasno emas. O'zbekiston endi rivojlanish yo'liga chiqayotgan davlat, hatto rivojlangan davlatlarda ham ma'lum darajada bosimlar bor, lekin O'zbekistonda masalan vaziyat yaxshi tomonga o'zgarayotgani bu bor gap. Endi ko'rib turibsizlar. Demak, biz ilgari masalan Qalampir nima deydi, studiyasiga kelish tugul qanaqadir siz bilan masalan ko'rishish ham bir haligi muammo edi eski zamonlarda-da. Shu nuqtai nazardan oladigan bo'lsak, ma'lum darajada nimalar bor, lekin o'ziga yarasha bosimlar, o'ziga yarasha maslahatlar, o'ziga yarasha qanaqadir bir nimalar ham bo'ladi. Nima deydi, sizga nasihat qiladigan odamlar bo'ladi, boshqalar bo'ladi, lekin so'z erkinligi shunday narsaki darajama daraja rivojlanib takomillashib boradi. Ertaga masalan siz bilan mana shuni aytaylik, efirda so'z erkinligini muhokama qilayotganimiz kulgili bo'lib qoladi. Chunki shunday so'z erkinligi bo'ladiki, shunday o'z-o'zidan bir nima deydi, zamon bir haligi takomillashadiki, bu narsalar hatto nima, chunki esimda gazetada 98 yillarda ishlab yurgan paytimda BBCni muxbirlari O'zbekistonda senzura bormi deb bunday qilib mikrofon tutib kelsa, biz qochardik. Endi u paytda keyin bir kuni shunday jahlim chiqdi, senzura bor dedim, mana Erkin akani xonasi deb Erkin Komilov xonasini ko'rsatib yuborganman misolda. Xuddi shundayin endi masalan shu gaplarni hozir o'ylasam, shu gaplarni hali qiladigan bo'lsam, bir qanaqadir bir yengil kulgi keladi-da. Masalan, kimdir senzura bormi desa, shuni bor yoki yo'qligini aytolmasligingiz. Demak, siz birinchi yil emas gapirayotganingiz, ya'ni o'z fikringizni borgan joyingizdan ochiq oydin aytayotganingiz, bosimlar bo'lishiga qaramasdan gapirasiz va gapirishni to'xtamaysiz. Ya, albatta. Haqiqatni. Endi haqiqat mayli, hammani o'zining haqiqati bor, men gapirayotgan gapim haqiqat demoqchi emasman, lekin har holda bilganingiz gapirishingiz kerak, o'ylaganingiz gapirish kerak. Siz masalan nimani haq deb o'ylagan bo'lsangiz, nimani to'g'ri deb o'ylagan bo'lsangiz, albatta gapirishingiz kerak. Bu nima deysam, zamon, makon yoki qanaqadir bir haligi tanlamaydi. Aytaylik, masalan biz kecha og'ir kunlarda edik, bugun ham nisbatan og'irroq kunlardamiz, ertaga yana ham yengilroq bo'ladi. Hali sizga obrazni qilib aytdim-ku, inson huquqlari masalasida nimaligi yumor qilib aytdim, haligi Alisher Navoiy aytadiku, inson huquqlarini balki deydi Sulton Husayn ko'rmas deydi, lekin deydi haligi nima Mirzo Mo'min Mirzoni zamonida so'z erkinligi bo'lib ketar deydiku. Endi bunda bir haligi bir kulgi bilan aytadigan bo'lsa, shunday endi zamonlar takomillashib boradi, xalq ham takomillashib, so'z erkinligida umuman dunyo takomillashib boradi. 2000 yildagi dunyo boshqa narsa, 2021 yildagi dunyo boshqa narsada. Keling, men falsafa so'qib vaqtingizni olmay, konkret savollar bo'lsa. Albatta, savollarimiz bor. Ijtimoiy tarmoqlarda qoldirgan postingiz ortidan har qancha o'qimagan bo'lishsin, ommaviy axborot vositalari orqali har qancha yoritilmagan bo'lsin, baribir o'sha 22-chi jazoni ijro etish muassasasiga borganingiz, sobiq prokuror va DXX raisi bilan suhbatda bo'lganingiz hammaga qiziq. Jarayon qanday kechdi? Balki ularni sizni hammani oldida sizga aytgan gaplaridan tashqari qulog'ingizga aytib o'tgan gaplari ham bordir. Endi u odamlar o'ziga yarasha aqlli odamlar. Mani qulog'imga gapirib, masalan aytaylik, uni komissiyani qanchaligini ham, u yerga boradigan odamlarni qarish qanchaligini ham, kuchi qanchaligini ham juda yaxshi biladigan odamlar. U masalan men bilan dardlashib, otamlashib o'tirmaydi. Bu birinchidan. Ikkinchidan, endi masalan sizga rasmiyroq qilib gapirib beray, demak 22 sonli koloniya bu o'sha xalq tilida Mintovskiy deyiladi. Bu ya'ni xumza qilish idoralarini xodimlari sodir etgan jinoyatlar uchun jazo muddatlarini o'taydigan maxsuslashtirilgan koloniya. Endi bu yerda o'zi 1700 ta joy bor. Endi jinoyatchilar ko'payib ketsa 1700 ta odamimiz o'sha yerga sig'ib o'tirishi mumkin. Endi xumoza qilish idorasi hozirda 273 kishigina jazo muddatini o'tayapti. Endi bu koloniyada o'sha 2019 yilda O'zbekiston Respublikasini o'sha Oliy harbiy sudi tomonidan haligi jazoga tortilgan 16 yillik jazoga tortilgan sobiq bosh prokuror, o'sha Milliy xavfsizlik xizmati, Davlat xavfsizlik xizmatining sobiq raisi Ixtiyor Abdullayev, yoki bo'lmasa 3-chi darajali davlat adliya maslahatchisi o'sha mamlakatimizga 3 marta bosh prokurorlik qilgan Rashidjon Qodirov, uni o'rinbosari Ulug'bek Sunnatov degan odam va bundan tashqari o'sha Ulug'bek Xurramov degan odam bor, endi bu korrupsiyaga qarshi kurashish bosh boshqarmasini boshlig'i bo'lgan, shunaqangi yuqori rangdagi haligi militsiya zobit, haligi nima deydi, huquq muhofaza qilish organlarining zobitlari o'sha yerda jazo muddatlarini o'tayapti.
Endi birinchi keling, birdan haligi bularga o'tib ketmasdan muassasa haqida bir ikki og'iz gapirib beray. Albatta, muassasa haqida. Chunki muassasani oshovqati, aytaylik, u yerda ko'rsatilayotgan sharoit, boshqa hamma. Endi xalq tilida juda ko'pchilik o'ylashi mumkin, masalan, huquq muhofaza qilish idoralari haligi nima deydi? Xodimlari saqlanadigan bo'lgani uchun u yerda sharoitlar VIP bo'lishi mumkin, bu yoqda muzqaymoqlar kelayotgan bo'lishi mumkin, bu yoqdan ko'k kollar oqayotgandir degan narsa paydo bo'lishi mumkin odamlarda. Har holda endi mana masalan haligi iqtisodiy tomondan ham u yerda o'tirganlarda haligi ahvol yomon emas. Har holda tortilayotgan jarimalar, masalan, oddiy o'sha bosh prokurorni uyini o'sha 10 milliard boshlang'ich narxda nimaga qo'yilishi, auksionga qo'yilishi ular darajasini ko'rsatadi. Shuning uchun bitta narsani mas'uliyatini bo'ynimga olib ommani oldida aytishim mumkin, u yerdagi sharoit boshqa qamoqxonalarda sharoitdan farqi yo'q. U yerga alohida masalan sharoit yaratib, boshqa joylarda alohida sharoit yaratishgan. Bir xil tizim, bir xil joy yoki mana masalan matbuotda, internetlarda biz o'qib qolardik, bosh prokuror Rashidjon Qodirovni izolyatsiyaga olganmish, uni hech kim baligi pashshani ham urib qo'ymayotganmish, unaqa bunaqa. Yo'q, unaqangi narsa yo'q. Yoki bitta joyda o'qib qolardik, VIP qamoqxonadanmish, shunaqangi chiroyli kreslolarda o'tirarmish, unaqamish. Alohida sharoit yaratilgan. Alohida sharoit yaratilgan. Hech qanaqangi unaqangi narsa yo'q. Masalan, agar menga shu qamoqxonani ma'muriyati shu odam Qodirov demaganda, men u odam tanimasligim mumkin edi. O'sha men bu yerda yozilgan birkasini o'qimaganimda niqobda, kepkada masalan u odamni men tanimasligim mumkin edi. Ya'ni hamma bilan bir xil sharoitda o'sha haligi tikuv sexiga mo'ljallangan bir haligi nimada faoliyat ko'rsatishyapti. Boshqa o'sha sheriklari ham, ya'ni jinoiy sheriklikda nima qilinganlari ham o'sha yerda faoliyat ko'rsatishyapti. Bu bir. Ikkinchidan, men u odam bilan suhbatlashgan paytimda men savol berdim. Mana masalan, men hozir Qalampiruzga kirib kelayotganimda ham eshik yoniga qo'yib qo'yibsizlarligi Rashid Qodirovga qiynoqlar bo'yicha bosh prokuror izoh ber degan narsa. Aynan shu narsani so'radim. Ya'ni masalan Birlashgan Millatlar Tashkilotining turli strukturalariga sizga dastlabki o'sha tergovlar davrida bir qiynoqlar qo'llanilgani haqida iddaolar bor ekan. O'sha delegatsiyalar kelganda bizdan ham so'rashgan. Shunaqa bo'lganmi, yo'qmi degan narsalarni. Shu bo'yicha fikringiz qanaqa? Haqiqatan shikoyat yozganmi desam, yo'q, yozmaganman. Endi bu menga ishonmasligidan bo'ldimi yoki bo'lmasa bizlarga o'xshagan komissiyalarni kuchija unchalik ko'pmasligidan bilishidan bo'ldimi yoki gapirmagin deb aytilgan gapdan bo'ldimi? Bilmadim, bilmadim. Hamma narsa bo'lishi mumkin. Hamma narsa bo'lishi mumkin. Bu yerda endi degradatsiya qilmoqchi emasman, lekin u kishini o'zi aytgan gaplari shu bo'ldiki, bir oydan keyin, ya'ni 5-iyunda manzil koloniyaga chiqish muddatim kelib qoldi. Men hech qanaqangi qiynoqlar bo'yicha shikoyat qilganim yo'q. Shunaqa shunaqa dedi. Keyin men so'radim, ommaviy axborot vositalarida siz Sangortda yuragingiz bo'yicha muammolar borligini yoritishgan edi. Hozir yaxshimi domla yuraklaringiz? Nima desam, hammasi yaxshi. Deb gapni qisqartirishga harakat qildi. Keyin aytdim, men 2 soat davomida shu yerda bo'laman. Agar mabodo jurnalistlarga, jamoatchilikka, kerak bo'lsa xalqaro jamoatchilikka, chet ellarga ham chiqaradigan gaplaringiz bo'lsa, menga albatta nima qiling, haligi nima deydi, murojaat qiling. Men endi shunaqa vakolatli odamman demayman, lekin har holda harakat qilaman degan gaplarni aytdim. Xursand bo'lib xayrlashdik va albatta mahkum sifatida odamni ham tushunaman va tezroq oilasini bag'riga qaytsin. Hech qanaqangi nimamiz yo'q, lekin bitta narsadan juda afsusdaman. O'sha ommaviy axborot vositalari o'sha so'z erkinligidan foydalanib u kishining shaxsiga doir bir-ikki ma'lumotlarni noto'g'ri talqin qilib nima qilardi. Men efir orqali yo bo'lmasa mana shu xalqimizni, tomoshabinlarimiz oldida shuni aytmoqchimanki, u odam masalan qanaqadir nima qilayotgan bo'lsa, haligi jazo qilgan bo'lsa, jazo muqarrarligini ko'rdi va hamma qonun oldida birday ekanligini ko'rdi va jazo muddatini o'tayapti. Ana endi ikkinchi yirik mahbusimizga keladigan bo'lsak, nomdor mahbusimizga keladigan bo'lsak, bu kishi demak Abdullayev Ixtiyor Baxtiyorovich. Bu odam O'zbekiston Respublikasini o'sha so'nggi bosh prokurori bo'lgan odamlardan bittasi. Endi bu odam demak xalq orasida har xil gaplar chiqib ketdi. Endi rasmiy izoh berilmagan uchun hatto bir qanaqadir maishiy moddalarda ham ayblanibdi degan narsalar bo'ldi. Men bu odamni hujjatlarini ko'rib boshqa qilib mutlaqo amin bo'ldim. Hech qanaqangi bunaqangi narsa yo'q. Ya'ni u kishi demak O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 242-chi moddasi, ya'ni jinoiy uyushma tuzish va 301-chi moddasi o'sha harbiy sohada haligi vakolatlardan chetga chiqish degan moddalar bilan qamalgan. Endi yaxshi xabaringlar bor, u kishini o'sha otasi va o'g'li aynan shu savol bilan murojaat qilmoqchi edim.
u kishiga nisbatan dastlabki tergovlar paytida qiynoqlar qo'llanilgani haqida gapirishgan edi. Ayniqsa otalari o'sha BBC jahon xizmatiga intervyu berib, tergov davomida nima, keyin salomatligining og'irligi haqida nima bo'lgan edi. Men endi o'zim taxmin qildim, uchrashishdan oldin baribir dedim, ehtiyot bo'ladi, men bilan dedim, gaplashish kerak dedim, hali qiladi. Shuning uchun dedim, biratola dedim, meditsina bo'yicha dedim, u kishining kartalarini ko'rib, u kishi ma'lumotlarni o'rganib, shikoyatlarni o'rganib, o'sha nima qilay deb birinchi u kishini tibbiyot kartalarini ko'rdim. Hech qanday to'siqlarsiz? Ya'ni hech qanday yo'q, ko'rish mumkin emas, bilish mumkin emas degan gaplar yo'q. Yo'q. O'sha biz haligi ombudsman bilan birgalikda milliy preventiv mexanizmlar doirasida hech qanaqangi to'siqlar, men sizga ishontirib aytaman buni. Lekin bu yerda yagona nima tanlangan qamoqxonalarga borish edi. Va masalan, necha paytdan beri o'sha ombudsmanning boshini qotirib kelyotdim. Kelinglar shu tushib qamoqxonaga boraylik, shunisiga boraylik. Yoki jastiqqa boraylik, yo boramiz, hammasiga boramiz, jastiqqa ham boramiz, bunga ham boramiz degan gaplar bo'layotgan edi. Shu bilan bordik, borganimizdan keyin o'sha kartalarni ko'rdim. Kartalardagi ma'lumotlar bo'yicha bo'yin qismida qanaqadir og'riqlardan shikoyat qilar ekan u kishi. Haligi D toifadagi haligi nima deydi? Mahkumlar qata nimasida turar ekan, ya'ni D toifa degani surunkali xastaligi bor nimalar va undan tashqari ko'zi bilan bog'liq muammolarni u kishini adalari ham o'g'illari ham aytgan edi. Haqiqatdan bu narsani okulistlar nimalarni tasdiqlashdi. O'sha qamalishidan 4 yil oldinmi Germaniyada ko'z gavharlarini almashtirish bilan bog'liq jarrohlik amaliyotlarini o'tkazgan ekan prezidentimiz shafeligida. Bu narsadan ko'pchilik xabari bor ekan, shuning uchun ko'z bilan bog'liq surunkali muammolar bor ekan. Endi men u kishini oldilariga borib, domla mana shunaqa shunaqa uydagilar xavotirda, jamoatchilik xavotirda deb aytdim, odamlarni gapini aytdim, ya'ni odamlarni omonat gapini aytdim. Agar xohlasangiz dedim, men nima desangiz shu gaplaringiz hammasini chiqib jamoatchilikka aytishga harakat qilaman, aytaman ham dedim, imkonim qadar dedim. Keyin hech qanaqangi mani shikoyatlarim yo'q dedi. Mana endi xudo xohlasa o'zlari qamoqdan chiqsa bu gap masalan man mas'uliyatimni bo'ynimga olib aytyapman. Va aytdilarki, faqat 3-4 marta takrorladi bizni ishimiz, o'sha davlatimiz rahbarini e'tiborlariga tushsa u kishi adolat qiladilar, adolatli odam deb bir necha marta takrorlab aytildi. Men yana qayta-qayta endi jurnalistligim haligi kasbim nuqtai nazaridan qayta-qayta so'radim. Haqiqatdan qiynoq yo'qmi? Men dokumentlaringizni ko'rib keldim. Yolg'on gapirmang. Yo endi nima bo'lsa bo'lgan endi shu paytgacha dedi. Lekin hozirda bunaqangi narsalar yo'q deb o'sha o'zi o'tirgan qamoqxonancha maqtamadi-yu, kam gap odam ekanlar. Har holda shunaqangi pozitiv bir baho berdi. Undan keyin o'sha ommaviy axborot vositalarini eng haligi taniqli qahramonlardan biri Javdat Sharifxo'jayev bo'ladi. Endi uni o'zingizlar bilasizlar qanaqa afsonalar yurishini. Boshqalarini o'sha sexdan chiqayotganimda Javdat Sharifxo'jayev bilan ko'rishdim. Javdat aka, shu jazo muddatlarini yaxshi o'tyapsizmi? Qormang degan nimalarni qildim, gaplashdik. Yana hech qanaqa shikoyatim yo'q dedim. Men endi shuni kutgan edim, shu javobni. Va mendan qochishga harakat qildilar. Mana hozir yuqorida ham aytib o'tdingiz, Ixtiyor Abdullayev ham, Rashid Qodirov ham juda ham sergak odam. Biz bilan gaplashayotganda ham baribir bilishadi deb aytdingiz-ku, mana juda ham sergak bo'lib gaplashdi deb. Bu hamma narsani yaxshi ekanligini aytishi, hammasi joy-joydaligini aytishi, bu qamoqxonalarda rostdan ham sharoitlar yaxshiligidan darak berarmikan? Endi biza qamoqxonani yaxshi yomonligini faqat Abdullayev bilan Qodirovning gapiga qarab o'lchamaymiz. Endi biz o'zimiz ko'rgan narsalarga bir narsani uzr, yana gapingizni bo'laman. Ommaviy axborot vositalari bilan birga inson huquqlari bo'yicha vakil ombudsman komissiya a'zolari bir nechta jazoni ijro etish muassasalariga borilyapti, ko'rilyapti. Hammamiz kiryapmiz, sharoitlar, imkoniyatlarni ko'ryapmiz. Ba'zida spektaklga o'xshaydi, to'g'risi. Sizningcha bu sahnalashtirilgan spektakl emasmikin? Agar sahnalashtirilgan spektakl bo'lganligini, masalan, sezsam yoki shuni his qilsam, men bu komissiyada bo'lmas edim. Men buni nima deydi? Nima deb aytyapti deb o'ylashingizdan qat'iy nazar yoki tomoshabinlarimiz nima deb o'ylashdan qat'iy nazar bo'ynimga olib aytaman. Agar spektakl bo'lsa, men bunaqangi spektaklda o'ynamas edim. Sababi endi har holda xalqaro doiralarda yoki nimalardagi o'sha majlislarda, yig'inlarda o'zimiz so'zimizni aytib kelyapmiz.
xalqaro ommaviy axborot vositalarida bizga do'st bo'lgan, do'st bo'lmagan haligi nima deydi, ommaviy axborot vositalarida ham o'zimiz so'zimizga ega odamlarimiz. Shu nuqtai nazardan, masalan, men haligi nima deydi, boshqarayotgan tashkilot bunaqangi nima deydi, spektakl o'yinlarida ishtirok etmaydi. Buni ochiq aytaman. Agar bugundan boshlab shu spektakl qo'yilib boshlasa, men shu komissiyadan e'lon qilib o'zim chiqib ketaman. Lekin shuni alohida ta'kidlab aytishim kerak, ombudsman nihoyatda jasoratga qo'l urdi. Aynan qamoqxona masalasida. Endi mayli fuqarolarni murojaati u butun portalni kuchi yetmay yotibdi, u ombudsmanni kuchi yetmaydi fuqarolarni murojaati bilan. Chunki sistemada juda zboylar ko'p, sistemada juda og'riqli narsalar ko'p. Nihoyatda haligi vabo tarqaganday muammolar tarqab ketib qoldi. Shuning uchun shikoyatlar bilan shug'ullanishni imkoni yo'q va 10 ta ombudsman bu masalani hal qila olmaydi. Lekin aynan masalan aytaylik, mana shu milliy preventiv mexanizmlar doirasida ombudsmanning harakatlari nihoyat tahsinga sazovor. Hech qanaqangi moliyaliksiz, boshqasiz mana kirib chiqyapmiz, xohlagan odamimiz bilan ko'rishyapmiz. Misolda mana masalan o'tgan yili yoz oylarida ayollar qamoqxonasiga borgan edik. Men dedim, meni Gulnora Karimova qiziqtiradi dedim. Hamani qiziqtiradi Gulnora Karimova. Yo, endi hamma qatar men. Bilasizmi, Gulnora Karimovani qizi Iman Karimova bir necha marta shu onasiga nisbatan yomon muomala bo'layotgani haqida o'zining ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari orqali gapirib chiqdi, ya'ni yozib chiqdi. Va ombudsmandan ham, boshqa kerakli tashkilotlardan ham, inson huquqlari vakillaridan ham shu savolni berib so'raganimizda, monitoring qildinglarmi, ko'rishdinglarmi, ahvoli qanaqa, nima uchun rasmiy ma'lumot berilmaydi degan savollarni berganimizda ham hammasi yaxshi, o'rganyapmiz, qilinadi, hammasi joyida, hech qanaqa ta'ziqi yo'q, qiyinchilik yo'q degan javobni berdi. Keling, Ferzoh, hamma siz bilan konkret shu masalada gaplashaylik, Gulnora masalasida. Men o'sha paytda borganimda Gulnora karantinda ekan. Shuning uchun joylarni ko'rsatishdi, nima qilishdi. Endi nima deydi, o'sha rasmiylarga xuddi siz kabi men ham ko'p ishonavermayman, bir xil paytlari gumon bilan qarayman, doim shubha bilan qarayman. Shuning uchun boshqa mahbuslardan ham so'rab ko'rdim. Boshqa mahbuslar ham aytishyapti, masalan, Gulnoraga alohida sharoit degan narsa yo'q. Yoki Gulnorani alohida boshiga urib turish degan narsa yo'q. Gulnorani alohida, masalan, izolyatsiyaga olish degan narsa yo'q. Hamma mahbuslar qatori u ham yuribdi. Mana hozir ro'zasini tutib, nimalarni hal qilib yuribdi. Endi oxirgi marta borishganda, menda endi Yevropadan xalqaro tashkilotdan katta mehmonlar kelib qolgan edi. Boshqa hamkasblarim borishdi. Gaplashishgan, ko'rishgan, ro'za tutyapti. Nima? Endi keyin Iymon Karimova onam o'sha qiynoqqa tutilyapti, bu yer do'zax deb mana she'r yozibdi degan o'sha bayonot bergandan keyin ko'plab xalqaro ammo axborot vositalari menga chiqishdi. Men bilganimcha aytdim. Masalan, Gulnora Karimovani bu yoqdagi hayotini oldida u do'zax bo'lishi mumkin haqiqatdan. Men uni rad qilmayman. Chunki masalan, qamoqxona baribir qancha sharoit yaratsangiz ham boshqa qilsangiz qamoqxona. Odam erkini, ozodligini cheklash qamoqxona. Lekin unga nisbatan alohida nima yo'q. Hech kimni duxi yetmaydi. Men endi ko'cha tilida aytadigan bo'lsam, uni qiynashga. Misolda demak, hali ham shuning uchun hech qanaqangi yoki unga hech kim alohida sharoit yaratib yo bo'lmasa alohida osh ovqat qilib qozon qaynatib berayotgani yo'q, qozon qovib osh qilib berayotgani yo'q. U o'sha mahkumlar qanaqa mahkumalar qanaqangi sharoitda saqlanayotgan bo'lsa o'shanaqangi sharoitda saqlanyapti. Unga nisbatan masalan qiynoqlar, endi farzandlari, endi masalan bundoq qo'lingizni uzatsangiz ham unga qiynoq bo'lib tuyulaverishi mumkin. Men uni tushunaman farzand sifatida. Misol Imonni yoki uni o'g'lini nimalarni tushunaman. Ularga bir og'ir bo'lishi mumkin, chunki hali shohona hayotda o'rgangan odamlarga. Lekin umuman masalaga obyektiv qaraydigan bo'lsak, hech qanaqangi bunaqangi nimalar yo'q. Qiynoqlar, men buni mas'uliyat bilan mana xalq oldida aytishim mumkin. Ro'za tutyapti dedingiz. Ro'za tutish umuman O'zbekistondagi jazoni ijro etish muassasalarida hozirgi kunda, mana bugun Ramazon oyidamiz, ro'za tutish va namoz o'qishga qanchalik ruxsat beriladi va ro'za tutish mumkin qachonki sharoit bo'lsa, ya'ni saharlik qilish imkoniyati bo'lsa. Mana shuni sizga aytib beraman. Tavoqsoydagi qamoqxonaga borganimizda Tavoqsoy komendanti juda bir yaxshi odam ekan, o'zi bir dinga muhabbati bor odam ekan. Shu odam bilan gaplashib qoldik. Men aytdim, ta'zir bu qamoqxonalarda dedim, mahkumlarga ro'za tutishga ruxsat berilibdi degan dedim, bir afsonaviy gaplar dedim, yuribdi dedim. Men dedim, uncha ishonmay qoldim dedim. Bu gaplarga dedim. Shunday desam, keling dedi, bo'lmasa dedi, men sizni dedi hali qilib o'tirmay, o'zingiz dedi mahbuslardan so'rang. Kim ro'za deb so'rang dedi. Kim ro'za deb so'rasam, haqiqatdan o'zim taniydigan bir ikkita tanishlarim chiqdi. Endi buni yashiradigan joyim ham yo'q. Iskandar Xudoyberganov degan,
mashhur bir mahbus bor edi, men o'zi jasliklarga borib ko'rib keldim. Shu odam ro'za ekan. Men aytdim, Iskandar aka dedim. Qanaqa qilib ro'za tutyapsiz? Misol desam, endi dedim, qanaqa? Masalan dedi, qamoqxonaning tartibi bu birinchi masala. Chunki biz demokratik davlatimiz, qonunlarga amal qilamiz. Hech qanaqangi ibodat yo boshqa nimalar bo'yicha haligi nima instruksiyalarni buzishimiz mumkin emas. Tartib qoidalarni buzishimiz mumkin emas. Shuning uchun nima qilamiz? Shuning uchun oshxonaga boramiz, hamma qatori. Oshxonadagi narsalarni cho'ntagimizga olamiz yoki yonimizga olamiz. Agar og'iz ichirga ozgina payt qolgan bo'lsa, uyda kelib yeb olamiz, bo'lmasa yo'lda yeb olamiz. Undan qolganini ertalab joyimizdan turib, o'tirgan karavatda, nimamizda, karavatimizda o'tirib yeb olamiz. Sizni roza tutganingiz yoki namoz o'qishingiz boshqangiz, koloniyani tartib qoidalariga monelik qilishi mumkin emas. Tartib qoida bu birinchi navbatda, ikkinchi navbatda ularning e'tiqodiga qarshiligi yo'q. Misol, namoz o'qishni istasa, namoz o'qishi mumkin. Namoz o'qish istasa mumkin. Bo'sh vaqtida yoki bo'lmasa qanaqadir haligi apridlon ajratilgan madaniy xordiq paytdan boshqadan, lekin yo'q, endi masalan namoz vaqti bo'lib qopti desangiz, u yerda hamma namozga kirib ketdi. Misolda endi tartib qoidalarga albatta rioya qilinish kerak. Endi buni boshqa koloniyalarda ham ko'rdim. Shuning uchun masalan Gulnora Karimova ro'za tutayotgan bo'lsa, Alloh dargohiga qabul qilsin. Shu gunohlariga kafarat bo'lsin albatta, lekin aytayapman-ku, hamma sharoitlar endi bor demoqchi emasman, lekin masalan aytaylik, mana suhbatimizdan oldin, suhbat boshlashdan oldin ham ancha bir yarim soatcha suhbat gaplashib o'tirdik-ku. Bizni davlatimizda sharoitiga, bizdagi xalqni sharoitiga nisbatan qamoqxonalar o'sha miqyosda yaxshi. Ya'ni mana masalan bugun oddiy eski shaharda yashaydigan yoki misol Qo'yliqda hadi yashaydigan, Sergelida yashaydigan ayrim xonadonlar, misol Toshkent misol miqyosida aytadigan bo'lsak, haftalab qozoniga go'sht kirmaydigan oilalar bor. Endi mana shunaqangi mamlakatni qamoqxonasi shu darajada bo'ladi. Uni qamoqxonasini Norvegiyaning qamoqxonasiga solishtirmaysiz, Amerikaning qamoqxonasiga solishtirmaysiz yoki bo'lmasa qanaqadir rivojlangan mamlakatlar qamoqxonasi bor. Lekin mana masalan biz borganimizda ko'ryapmiz, ratsionlarda o'sha 90 grammgacha go'sht bir kunda, 90 gramm endi bu 80 gramm buni haligi pishirganingizdan keyin 40 gramm qoladi. 40 gramm bo'lsa, endi 10 grammdan bo'lsangiz nima? Lekin o'zimizning haligi tavsiyalarimizni ham beryapmiz. Masalan, tavsiyalarni qabul qilishyaptimi? Qilishyapti. Vazirlar mahkamasini o'sha oziq-ovqat bilan ta'minlash bo'yicha qarorlari bir necha yillardan beri o'zgarmasdan qolib ketgan. Hech kim ishi bo'lmagan qamoqxonalar bilan, chunki qamoqxonalar yopiq bo'lgan. Qamoqxonalar o'tgan yilning 18-moyiga qadar davlat siri hisoblangan. Hamma joyda gap yurardi, O'zbekistonda 100 ming mahbus bormish, 500 ming mahbus, million mahbus bormish. Mana shu qarorlar bekor qilingandan keyin, mana o'sha davlat siri to'g'risidagi o'sha norma olib tashlangandan keyin o'tgan yil 18-moyda qamoqxonalarda ochilib qoldi. Masalan aytaylik, 28100 mahbus bor ekan, bor yo'g'i. Biz umumiy aholi soniga nisbatan qaraganimizda unchalik yomon emas ekan natijalar. Keyin ovqatlanish rasionlarini ham mana ko'rib chiqyapmiz. Masalan, ey birodar, hatto Gulag arxipelagida ham nonlarni murakkab kam bermagan degan e'tirozlar bo'ldi haligi bizni hamkasblarimiz tomonidan. Lekin endi Gulag paytida u boshqacha, endi u o'sha non bilan ratsionlar to'ldirilganda, hozir endi qo'shimcha ovqatlar bor, boshqalar bor, zamon takomillashgan. Bir erkak kishini u yerda berilayotgan ovqatga yoki salatga qorni to'yadimi? Endi har holda choy oddiy qilib, xalqona qilib aytganimizda. Har holda men sizga Feruzaxon aytaman, u choyxona emas. Albatta, choyxona emas, jazoni ijro etish masalasi. Lekin o'sha insonni o'zini, inson huquqi ham bor-da. Insonni o'zini fiziologik talab qiladigan normasi darajasida beriladi ovqat. Endi masalan bir necha marta hazillashib so'ragan paytlarimiz ham bo'ldi. Bunday ishtahasi yaxshi, polvonroq odamlar bo'ladi, ular ham kelib qoladi. Endi jinoyatchi-ku, endi bu masalan bir xillari kelib qoladi. Unaqalarga masala qanday bo'ladi ham deb alay qildik. Endi bu yerda vaziyatni murakkablik tomoni bor. Masalan, qamoqxonani ma'muriyati, hukumat nima qilgan, haligi qanday normativ belgilagan bo'lsa, o'sha asosda ish qiladi. Shuning uchun biz Vazirlar Mahkamasi qarorining eskirganligini aytib hukumatga chiqdik. Aytaylik, masalan, meva sabzavot, masalan, 30 gram salat beriladi. Ey birodar, masalan, biz maktablarga majburiy piyozlarni olib borib tashlayapmiz, turplarimiz chirib ketyapti, sabzlar. O'zbekistonda sabzavotdan arzon narsa yo'q-ku. Nima uchun masalan o'sha ratsionlarni ko'paytirish kerak emas, salat ratsionlarini. Masalan, ayniqsa salomatlikka ham juda. Yo'q,
o'smirlar saqlanadigan koloniyaga bordingda. Men keyin o'sha muassasaning rahbariyatiga aytdim, "Abular yeydigan payti, ichadigan payti, sal endi suyak to'playdigan, o'sadigan payti-ku." Chunki hech bo'lmasa dedim, salatlarni, ha, go'shtni dedim, ko'ryapmiz. O'zimiz ham dedim, "Ja, tashqarida ham olayotganimiz yo'q" dedim. Siz ham dedim, "Har kuni go'sht yetmasangiz kerak" dedim. Lekin hech bo'lmaganda dedim, mo'l ko'l bo'lganda dedim, o'shanga qangaligi sabzavotlar, boshqa narsalarni dedim, ko'paytirishimiz mumkin-ku dedim. Albatta bu bo'yicha dedi vazirlar mahkamasiga chiqinglar, bizlar buni tarafdorimiz. Biz masalan qancha quloqimiz tinch bo'lsa, mahbuslar qancha qursin bo'lsa, biz ham shuncha tinch bo'lamiz degan gaplarni qildi. Haqiqatan biz shundan keyin komissiya nomidan hukumatga chiqdik. Bu normativlar hozir ko'rilyapti va yaqin o'rtada yana ovqat rasionlari boyitilsa ajab emas. Ajab emas, tushunarli. Biz mana karantinni boshdan kechiryapmiz haligacha. Oldingi yil ayniqsa juda ham qiyin bo'ldi pandemiya sharoitida, koronavirusga chalinmaganlar bo'lmadi deyarli. Lekin jazoni ijro etish muassasalarida koronavirusga chalingan yoki undan olamdan o'tgan, ya'ni vafot etganlar soni ma'lumotlari taqdim etilmadi rasmiy ravishda. Mana bir nechta koloniyalarga borayotgan bir inson huquqi faoli sifatida ayta olasizmi, qanchalik bu yashirildi koronavirusga chalinish? Ya'ni Gulnora Karimova ham karantinda ekan degan gapingizdan kelib chiqib aytayapman. Yo'q, endi bilasizmi Feruzaxon, masalan, bu yerda asl muammolardan ko'ra axborot siyosatini boshqarish muammosi ko'proq. Men Guyin rahbariyatiga ko'p holda taklif qilganman, birodarlar. Yaxshi bir jurnalistlar olinglar. Qanchalik ochiq bo'lsak, shuncha quloqimiz tinch bo'ladi. Ha, ochilinglar. Mana masalan, birgina o'sha prezident farmoni, masalan, o'tgan yil 18-moyda davlat sirlarini bekor qilish, sirlardan chiqarib turish sohani tubdan o'zgartirib yubordi. Boshi baloda kelayotgandi. Shu paytgacha faqat O'zbekiston mahbuslar mamlakati, O'zbekiston politsiyasi davlat yo'q, aslida uni emasligini biz ko'rdik. Xuddi shu nuqtai nazardan o'sha koronavirus haligi nima deydi, kasalligini tarqalishi o'sha nimalarda bo'lgan. Buni hech qanaqangi masalan haligi rad qilib bo'lmaydi. Tashqarida bo'ldi va ichkarida ham albatta bo'ldi. Bu bo'yicha nima deydi, bizda tasdiqlanmagan, lekin haligi nima qilgan ma'lumotlar bor. Yetarlicha men bu bo'yicha hamma joyda ochiq boshim ko'tarib aytaman. Lekin birdaniga o'sha Guyinni ma'muriyati bizni nima shaxsan xabarimiz bor, o'sha email apparatlar olib boshqa qilib juda keskin kurashdi va yaxshi natijalarga erishdi. Ommaviy tarqalib ketish nimasini alih qilib qo'yishdi. Nima deydi? To'xtatib qola olishdi. Endi o'sha tosh turma degan gap bor bizada. Birinchi sonli tergov izolyatori o'z vaqtida o'zimiz ko'rdik. Hatto o'sha qo'riqchi xodimlar ichida ham koronavirus tarqab ketish holatlari juda ko'payib ketdi. Chunki biz tez borib turamiz o'sha koloniyalarga. Buni masalan rasmiylar yashirgani bilan xalq uji hozir endi men shu qo'pollashmoqchi emas edim. Uji bilib qoldi hozir. Shuning uchun axborot siyosatini boshqarish degan narsa o'sha masalan ichki ishlar vazirligidan tortib bosh prokuraturamizdan tortib boshqa joylargacha eng haligi nima deydi, bizning zaif nuqtamiz. Masalan, o'sha axborot siyosatini boshqarib, bor narsani xalqqa ko'rsatib, xalqni ishontira bilish degan tushuncha yo'q. Masalan, bitta rahbarga murojaat qilsangiz, yo bu davlat siri deydi. Ikkinchi rahbarga murojaat qilsangiz, yo bu mumkin emas deydi. Xuddi shunaqangi yengil yo'llardan borishga o'rganib qolishdi. Lekin aslida masalan, axborot tarqatishdi bir qanaqadir xalqni bir ongida, shuurida, tafakkurida to'g'ri olib borish degan narsa yo'q. Afsuski, mana qiynoqlar masalasi shunaqa. Men hozir endi sizni so'raydimi, qiynoqlar bormikan qamoqxonada? O'zi qiynoqlarni oldini olish uchun nima qilish kerak deb so'raydimi deb o'tirgan edim. Hali savollarimiz juda ham ko'p. Ha, rahmat. Qiynoqlar haqida gap boshladik, mayli, gapiring. Qiynoqlar bormi? Yashirilyaptimi? Va bilasizmi nima? Qiynoqlar yo'q, hamma yerda kamera bor, kameralar ichki ishlarni boshqarmasi tomonidan nazorat qilinadi, o'chirib bo'lmaydi deyiladi-yu, lekin ayrim vaqtlarda, ayrim vaziyatlarda qamoqxonani ichida qamoqxonalar ham bor-da, ya'ni izolyatorlar. Va unaqa vaqtlarda kameralarni ko'zlari ko'rib qolyapti. Endi Feruzaxon, masalan, ichki ishlar vazirligi, bosh prokuratura, Feruzaxon Abdurahmon qiynoqlar yo'q degan bilan odamlar ishonmaydi baribir. Chunki qiynoqqa uchrayotganlar bor-da. Mana masalan ko'ryapmiz, Andijonda bittasi o'lib qoldi. Chiroqchida kimnidir urib o'ldirishdi. Keyin haligi Quvada bir 20 yashar bola o'z-o'zidan yurak kasalidan o'lib qoldi. Bu narsalar albatta odamlarni ongi shuurida ishonchlilik uyg'otadi. Shuning uchun vaziyatga to'g'ri baho berish kerak. Qiynoqlar bor, lekin ular kamayapti. Kamayapti. Chunki
gapirilyapti. Gapirilganingizdan keyin, oshkora bo'lgandan keyin, shaffoflik bo'lgandan keyin ma'lum darajada kamayadi. Masalan, bitta kamera hech bo'lmasa bitta qiynoqni oldini olib qoladi. Masalan, 100 ta qiynoq bo'lsa, 30 ta kamera qo'ysangiz, demak 70 tasi qoldi bu yoqda, 30 tasini olib oldingiz. Shunaqa qilib oldingiz. Ha, progresslar bor. Bu bo'yicha hech qanaqa nima yo'q. Endi men bir qancha ommaviy axborot vositalari orqali gapirib kelyapman. Qiynoqlar o'zi nima? Nima uchun qiynaydi? Nima uchun qiynaydi? Degan nima? Qator savollar qo'yasiz. Birinchi bu o'sha professional layoqatsizligi, ya'ni xodimni. Ha, masalan, jinoyat qidiruv bo'limi xodimi yoki tergovchining professional layoqatsizligi. Ikkinchisi uni bo'ynidagi yuklama. Ya'ni mana masalan, men hozir intervyuni tugatgandan keyin ketaman og'zochlarga, siz uyingizga borasiz, lekin xodim o'tiradi. Xodim ertalabgacha chekadi, yotadi, xonasida uxlaydi, boshqa qiladi, yana bittasini olib kiradi, uni so'roq qiladi. Nagruzka nihoyatda yuqori. Mana shu nuqtai nazardan bu mana ikkinchi omili o'sha qiynoqlardi. Uchinchi omili o'sha shaffof emasligi, ya'ni shu paytgacha kameralar yo'q edi, xohlagan narsasini qilayotardi. To'rtinchidan albatta professionallarning savodsizligi uni. Masalan, kecha yuridiskiy haqida bilamiz, yuridiskiyda koridorda o'qigan bolalar, o'sha bolalarda endi misolda olib qaraydigan bo'lsak. Endi turli omillari bor qiynoqdi. Men aytayapman, masalan, bir qancha ommaviy axborot vositalari orqali aytdim. Yuklamalarni olaylik. Yuklamalarni olaylik. Bunaqangi yuklamalar bilan ertaga odam o'ldirish. Kasbiga nisbatan nafratni ham uyg'otib qo'ymaylik. Yo'q, nafratku mayli endi. U pensiyaga 1 yil qoldi, 2 yil qoldi deb yashayapti bir xil. Ha, chidab yashaydi. Lekin unga sharoit yarataylik. Unda yuklamalar, yuklamani olish uchun nima qilish kerak? Yuklamani olish uchun Yevropa davlatlari nima qildi? Ular chastni detektivlarga, ya'ni xususiy ishxo'rlarga ruxsat berdi. Litsenziyalar berdi. Haligi xususiy kriminalistika markazlariga ruxsat berdi, misolda. Yoki o'sha qanaqadir bir haligi kriminogen xususiyatlarni o'rganadigan, haligi huquqbuzarliklarni o'rganadigan institutlarga ruxsat berdi ular birinchi navbatda. Nimaga biz o'zimizni gardanimizni, davlat gardanidagi bo'ynidagi majburiyatni bir qismini aytaylik, masalan, fuqarolik jamiyatiga, demokratik institutlarga, boshqalarga tashlab, xususiy sektorga tashlab, haligi davlatni bir ozgina nima qilishimiz kerak emas. Mana bitta misol sizga aytaman, majburiy mehnat nihoyatda pasaydi O'zbekistonda hozir. Endi yo'q deb bo'lmaydi, pasaydi. Yo'q emas. Nimani hisobiga pasaydi? Davlat xaridlari bekor bo'ldi. Davlat xaridlari bekor bo'ldi. Men sizga o'tmishdan misol keltiradigan bo'lsam, nima uchun insoniyatda o'sha quldorlik tuzumi bekor bo'lgan? Qullar uchun juda qulay, chunki qullar ozod qilingandan keyin shoshib qolishgan. Qayerga boramiz endi deb. Balki boshqaruv uchun qulay. Yo'q, insoniyat odamni qul qilib ishlatishdan ko'ra u bilan kelishib ishlash samarali ekanligini bilgan, anglagan. O'sha nuqtai nazardan hozir bizda ham shunaqa bo'lishi kerak. Qamoqxonalarimiz bir qismini xususiylashtirsak bu nimasi yomon? Yoki VIP qamoqxonalar tashkil qilsak, boylar o'tiradigan. Endi albatta bu yerda inobatga olinadi, masalan, o'ta og'ir jinoyatlar, boshqa degan narsalar. Ehtiyotsizlik ortidan sodir etilgan jinoyatlar bo'ladi, ehtiyotsizlik orqasidan. Ijtimoiy ahamiyat katta bo'lmagan jinoyatlar bo'ladi. Mana shular uchun masalan, sharoit yaxshiroq qamoqxonalar, pul to'lab aliy qiladigan qamoqxonalar nima uchun qilish mumkin emas? Butun kapitalistik davlatlar shuni qilyapti-ku. Misolda biz endi albatta bu yerda o'sha qonuniy normalarni albatta hisobga olamiz, boshqa buzmagan holda. Endi aytaylik, o'sha qamoqxonalar xususiylashgandan keyin bir qismi tadbirkorlik faoliyatiga aylantirilsa, aytaylik, mahkumlar nimalarda ishlasa, masalan, o'sha sexlarda, masalan, ana bosh prokurorlar ishlayotgan chinni sexlar, tikuv sexlarida ishlasa, boshqa qilsa, shu takomillashsa, kim o'zini ishlatayotgan odamni qiynoqqa soladi? O'zini ishlatayotgan odamni qiynoqqa soladi, masalan, uradi, boshqa qiladi. Aynan mana shu urush masalasiga gapingizni bo'ldim. Efirdan avval ham gaplashdik. Bir deylik mahkum uni qiynoqqa solishdi. Uni ekspertiza qilish kerak. Ekspertiza qiladigan yoki o'sha aynan jazoni ijro etish muassasasida ish faoliyatini olib boradigan shifokor ichki ishlar vazirligiga bo'ysunadi. Lekin sog'liqni saqlash vazirligiga emas. O'zini ichki bir sirlarni albatta u tashqariga olib chiqmaydi. U shifokorlar. Bu qanchalik to'g'ri sizning nazaringizda? Men shu savolingizdan juda ham xursand bo'ldim, chunki uncha jurnalistlar buni nima deydi, qo'pol qilib aytganda fahmiga yetib borib shuni savol bermaydi, chuqurroq savol bermaydi. Haqiqatan ham bu muammo juda og'ir. Masalan, aytaylik, shifoxonani doktori, shifoxonani doktori endi uni pagoni bor, misol. U haligi o'zidan kattaroq pagonga bo'ysunadi. U qiynoq haqidagi nimani, masalan, ana tergovchilar Feruzani qo'lini urib sindiribdi yoki Abdurahmonni boshini yoribdi degan gapni tashqariga chiqarmaydi. Shuning uchun biz yaqinda o'sha ombudsman boshchiligida respublika komissiyasi bilan birgalikda hukumatga hozir taklif chiqaryapmiz.
Nimaga u ichki ishlar vazirligiga bo'ysunish kerak? Yo'q, u sog'liqni saqlash vazirligiga bo'ysunsin. Agar nima bo'lsa, kerak bo'lsa mustaqil bo'lsin. Kerak bo'lsa mustaqil bo'lsin. O'zini darajasida qanaqadir bir o'sha yerda bir haligi MGG tashkil qilasizmi, unitar korxona tashkil qilasizmi, haligi doktorlar o'zlari uchun-da misol, ular mustaqil bo'lsin. O'shanda ham haligi. Keyin undan tashqari yana bu yerda juda sizlar bilmagan katta muammo ham bor. O'sha doktorlarga to'lanadigan oylik masalasi. Tashqaridagi doktor masalan 3 million olsa, u yerda oylik 1.5 million. Endi birinchi ishlashga majbur. Endi tashqarida bir ikki qism tushumi ham bor. Haligi qo'l pul deydi, birov berib ketadi, ko'ngildan chiqarib boshqa qiladi. A u yerda kimni oladi unda? U yerda. U endi 1.5 million oylikka o'tiradi, qachon pensiyani kutib, qachon haligi muddatim bitadi boshqa, menga nima kerak tashvish deydi, men bu qiynalganimni, qiynalmadi, qiynoqqa solmadi deb yozib beray deydi. Ana ko'rdingizmi, qiynoq qana qilib yashiriladi? Yoki haligi mexanizmlar qanday qilib, mexanizm, to'g'ri tizimlashtirish. Shu nuqtai nazardan ombudsman hozir juda katta ish qilyapti. Hozir senatga mana shu taklifni chiqargan, hukumatga mana shu taklifni chiqargan, kerak bo'lsa o'sha haligi jazoni ijro etish muassasalarini Adliya vazirligiga olish, ichki ishlar vazirligidan ko'ra yoki o'sha tergov organlarini alohida mustaqil departament qilish, masalan, prokuraturaga bo'ysunmaydigan, ichki ishlar vazirligiga bo'ysunmaydigan departamentlarga alohida mustaqil departamentlarga aylantirish taklifini ilgari surgan. Endi bu bilmadim, qachon bo'ladi, qanaqa bo'ladi, men hali ichki ishlar vazirligi to'g'risida qonun qabul qilinadi degan payt hali yosh bola edim-da. Haligi Stendler payti o'qib yurgan paytimiz edi. O'sha 25 yil o'tib shu qonunlar qabul qilindi yoki boshqa qonunlar qabul. Shunday endi bu islohotlar ham agar cho'zilib ketmasa yoki qanaqadir darajada bir samaraliroq ishlashga harakat qilinsa juda ham xursand bo'lardik. Biz shu orzularimizdan bittasi amalga oshga bo'lardi. Siz hozir xodimni maosh haqida gapirdingiz, lekin jazoni ijro etish muassasasida o'tirgan mahkumlar ham oylik oladi. Ichki ishlar vaziri Bo'lat Bobojonov adashmasam 2 yoki 2.5 milliongacha oylik oladi mahkumlar deb aytib chiqqandilar. Bu qanchalik haqiqatga yaqin? Endi men Bo'lat Bobojonov yolg'onchi, yolg'onchi emas demoqchi emasman, chunki qo'limda aniq faktlar yo'q. Lekin ikkinchi tomonda bitta narsani aytishim mumkin, unaqangi katta darajada oylik yo'q. Mana masalan, kecha men 2 ta 3 ta mahbuslar bilan gaplashdim. Mana shu sexda ishlayotgan ekansiz, endi oila ham dedim, u yoqda dedim. Haligi ha, yo'q. Endi umuman o'sha haligi har xil sexlar bor-da endi u yerda tashkil qilingan. O'sha mana tikuv sexlari bor, yoki bo'lmasa qanaqadir haligi chinni bilan yoki metal bilan ishlab nima qiladigan yoki bo'lmasa shunaqangi bejirimini stullar yasaydigan sexlar bor. Bu yerlarda qancha oylik olasiz desam 600 ming oylik olaman dedi. Men endi hozir Po'lat Bobojonov to'g'ri gapirib, noto'g'ri gapirib demoqchi emasman. Haqiqatdan ham masalan aytaylik Navoiydagi ohak zavodlarida ishlaydigan, og'ir ish sharoitlarida ishlaydiganlarga ehtimol shunaqangi katta oylik berilsa berdilar. Chunki ularni bu yoqda bola chaqasi qolgan, ular ham og'zini ochib o'tiribdi endi, masalan, nima yeyman, nima ichaman qilibdi misol. Ularga o'sha yuvorishadi yoki o'sha plastik kartalar orqali nima oyliklarni tushirib berishadi. O'sha yerda o'tirib oila bola chaqasini boqayotganlar ham bor. Bor. Shuning uchun buni rad qilib bo'lmaydi. Vaziyat shunaqada, mana masalan, to'lqinsimon, bitta joyda ko'tarilish bor, bitta joyda tushish bor, bitta joyda nima bor? Lekin hali aytganimdek, agar axborot siyosati to'g'ri yo'lga qo'yilsa, buni hammasini xalqimizga to'g'ri tushuntirsa bo'ladi. Mana bilasizmi, inson huquqi O'zbekistonda bor, ta'minlanyapti, yoki inson huquq haqida gapirib, ombudsman gapiradi, boshqa, aynan inson huquqlari haqida gapirilganda odamlarda biroz allergiya paydo bo'lgan xos. Ha, yana o'sha gap boshlandi deb boshqa kanalga olishni ham xohlayotganlar bor. O'tgan 25 yil siz 30 yilda avvalgi bir davrda tug'ildingiz. Karimov davrida bu sohaga kirib keldingiz desak ham to'g'ri bo'ladi. Mana hozirgi oxirgi 5 yil. Islom Karimov va Mirziyoyev davridagi adolatni, inson huquqini qanday baholay olasiz? Keling, biz hali quruq gaplardan raqamlarga o'taylik. Mana kechami, oldingi kuni jurnalistlar uchun, endi sizlar ham borgansizlarmi yo'qmi bilmayman. Adliya vazirligining nodavlat notijorat tashkilotlari boshqarmasi bir brifing qilgan, brifingda aytibdi, O'zbekistonda shu 10 mingga yaqin haligi nodavlat tashkilotlari bor, jamoat tashkilotlari bor deb. Keyin endi sizga o'xshagan til yomonroq bir jurnalist so'raganda, buni nechtasi degan inson huquqlari bilan shug'ullanadi degan. Shunday desa, 15tasi deb. 15. Endi menga jurnalistlar aytishdi, men endi u yerda o'zim bo'lganim yo'q. Endi 10 mingtadan 15tasi inson huquqlari masalasi bilan shug'ullanadi.
Endi inson huquqlari masalasi bilan haqiqiy shug'ullanadigani qancha? Inson huquqlarini propagandasi bilan shug'ullanadigani qancha? Qancha? Ha, misolda endi shuni 15 tadan 3 ta qoladimi, 2 ta qoladimi, 1 ta qoladimi? Umuman chiqmas balki. Misolda endi har holda biz da'vo qilyapmizki, mana inson huquqlari bilan shug'ullanyapmiz deb. Ha. Lekin inson huquqlari propagandasi bilan shug'ullanadigan tashkilotlar bor. Masalan, aytaylik milliy markazdan boshlab to yana bir ikkita haligi biz haligi gongolar deymiz, o'shunaqangi tashkilotlar ham bor. Men uni nima qilayotganim yo'q. Men ularning faoliyatini ham kamsitmoqchi emasman. Butun dunyoda bor bunaqangi haybarakallachilar, haligi nimalar, boshqalar. Va endi inson huquqlari shunday tushunchaki, u zamon qanchalik taraqqiyot etib borgani bilan, zamon iqtisodiyot qanchalik yuksalib borgani bilan haligi nima deydi, shunchalik nima inson huquqlariga ehtiyoj kuchayib boradi. Misol, masalan, Liviyada bugun yashab qolish prioritet, ya'ni yashab qolish birinchi haligi nima deydi, o'rinda turadi. Ha, O'zbekistonga o'xshagan mamlakatlarda, rivojlanayotgan mamlakatlarda qorin to'ydirish, iqtisod, siz boyib qolishingiz, qanaqadir mashina olishingiz, qo'lingizga o'zik taqishingiz, boshqa farovon hayot birinchi o'rin. Farovonlikka erishsangiz, yashab qolsangiz, boshqa qilsangiz, ana keyin undan keyin inson huquqlari degan katta talablar chiqadi. Yevropaga borsangiz yoki Amerika Qo'shma Shtatlarida mana bir necha marta bo'lganman. Ko'rasiz, odamlar bugun lozing ko'tarib chiqyapti bir huquqlar uchun, boshqalar uchun-da. Masalan, biznikilar borsa, jinnimi bular deydi. Bu deydi nima deydi? Qorin to'q bo'lsa deydi, usti but bo'lsa, boyib ketgan bo'lsa bular yo'q. Inson huquqlari doim kerak. Inson huquqlari odamni o'sha ongi, shuuri, qanaqadir bir o'zini bir inson sifatida his qilishi uchun kerak bo'lgan narsalar. Biz hali quyiroq bosqichdamiz. Hali bizga inson, biz hali qornimiz to'ygandan keyin inson huquqlari haqida ko'proq o'ylaymiz. Keling, farqlab bering. Karimov va Mirziyoyev davridagi. Endi Karimov davrida endi inson huquqlari bo'yicha gapim bo'lishi mumkin emas. Men uni ochiq aytaman va aytib ham kelganman. Inson huquqlari bo'yicha endi propaganda bor edi. Lekin inson huquqlarining tub mohiyati bo'yicha hali katta islohotlar qo'yilgan yo'q edi. Lekin biz keyingi davrimizga kelib ham hali to'g'ri masalan juda katta islohotlar amalga oshirilgani yo'q. Buni masalan prezidentimiz o'zlari ham masalan minbarlarda aytib turibdi. Lekin shunga harakatlar bor. Biz masalan hozir chorrahani chorraha bo'lsa, haligi nima deydi? Shartli ravishda chorraha deb oladigan bo'lsak, haligi bir pozitiv tomonga burilgan paytimiz hozir. Biz bu tomonga ketalamizmi? Ketolmaymizmi? Yo bo'lmasa orqaga buraveramiz mashinani? Bu endi bu bizni qadamlarimiz ko'rsatadi. Endi men hech qanaqangi o'sha nargi haligi nima deydi? Mufassa davrini haligi qilmoqchi emasman, solishtirmoqchi emasman bu hozirgi 4 yillik, 5 yillikka. Chunki buni o'rtasida juda keskin farq bor. Siz ham shu faoliyatingizni olib borishda, biror bir post yozishda yoki gapirishda, balki gapirtirlarsiz. Siz ham kimlarnidir nazoratida yoki kimlargadir qo'g'irchoq bo'lib xizmat qilgan vaqtingiz ham bo'lganmi? Yo'q, men o'zi boshida suhbatimiz boshida aytdim, qalampirga kelayotganda qo'rqdim. Qalampir o'zi achchiqdi, endi o'zi haqiqatan savollari ham o'zidan achchiq bo'ladi. Shunaqa deb o'ylovdim. Haqiqatan shunaqa, endi keling bir qo'g'irchoq degan qattiq keskin gaplarni gapirib yubordingiz. Men buni siyosiy ma'noda majoziy qabul qilganligim uchun javob beraman. Xudo xolasa hech kimning qo'lida qo'g'irchoq emasmiz, lekin ijtimoiy buyurtmalar degan narsa bor. Ijtimoiy buyurtma degan narsa bor. Masalan, ma'lum bir guruhlarning manfaatlari degan narsalar bor. Albatta, siz xohlasangiz, xohlamasangiz, o'sha o'yinlarda ishtirok etasiz. Chunki jamiyatning bir bo'lagisiz. Misol, endi masalan, men masalan, agar menga alay qiladigan bo'lsak, meni bo'ynimga hozir shu odamning zakasini bajarib, shu odamni shunday qilsan degan narsani hech kim bo'ynimga qo'ya olmaydi. Masalan, meni faoliyatimni kuzatib kelayotganlar bor. Aytaylik, men faqat qalampir yo mahalliy saytlardan emas, kunuzlardan emas. Men masalan Amerika ovozi, BBC, Ozodlik, kerak bo'lsa mana boshqa New York Times, New York Post nimalarida alay qilganmiz, chiqishlar qilganmiz, boshqa. Meni bo'ynimga hozir masalan sen palonchining zakasini bajaribsan, buni qilibsan, yoki bo'lmasa men bu yerda noto'g'ri tanqid qilib qo'yibsan yoki noto'g'ri maqtab qo'yibsan deb hozir shu paytgacha hech kim bo'ynimga qo'yilgani yo'q. Men buni mas'uliyatini olib mana o'quvchilarni oldida, tomoshabinlarni oldida aytishim mumkin. Bu bir. Ikkinchidan lekin baribir ma'lum bir guruhlarni nimasiga nima deydi haligi manfaatlarini himoya qilishingizga to'g'ri keladi. Uni mundoq olib qarasangiz, xuddi siz aytganday bir haligi birov zakazini bajarishga o'xshashi ham mumkin. Ha. Mumkin. Misol aytaylik, masalan, bugun shahar hokimining bitta haligi qarorini siz himoya qilyapsiz. Lekin qarorni ikkinchi tomonidan ikkinchi tomon norozi. Ikkinchi tomonning nazarida siz hokimni himoya qilayotgandek bo'lasiz. Shuning uchun bu masalalar nisbiy.
Men kalabalık buna kadar açık savollarını kutkan edim ve uzunca tayyarlanmam geliyordum zarbalarga. Şunun için eğer demediydi bundan ama utkuru savollar bulsaydı yani hem korsan bulardım. Rahmat. Bana Uzbekistan'da, Uzbekistan'da... Hakim bilen düşük ikimiz şuna kadar hadırtı gibi öyle ki benim de olsanız. Mesela şahar hakimini bilen insan hukukları... Bekordan bekorga şahar hakimi demediyiz. İnsan hukukları faallarını bugünkü demesi kilişedi mi fikirleri? Murası var mı yok ki? Fikri bilen fikri kilişi var mı? Endi bu Zakir Ochildiyev degan bir qiziqchi bor-da. Bir haligi shoir bo'lib chiqadi, Kinnayim ham she'r yozadilarmi deb she'riga so'rasa, Kinnayingiz deydi, adabiyotda 20 km uzoqda deydi. Xuddi shunday bizan shahar hokimimiz, men kechirsinlar, bizan insonlar masalasi ancha uzoqroqda u kishi endi. Masalan, men u kishining o'zi ishlari ham ko'p, juda haligi delovoy, haligi ishbilarman, krutoy odam, insonlar masalasi bilan ko'p ham vaqtlari bo'lmay shug'ullanishga, endi albatta yordamchilari nimalari bo'lsa kerak. Lekin nima deydi bir haligi odam faoliyatini nimalarni kamsitmagan holda boshqa qilmagan holda aytaman albatta haligi ma'muriy tartib tamoyillar bilan bog'liq ishlari faoliyat juda ko'p lekin biz hali shu paytgacha kesishmaganmiz bironta manfaat doirasida lekin meni masalan xodimlarim Toshkent shahar bo'limi xodimlari masalan daraxt kesish shunaqangi qonun buzarliklar bo'yicha mana sinovlar bo'yicha keyingi paytlarda borib shunaqangi bir nimalar qilib turadi yer berib yuborish bunaqangi narsalar bo'yicha tez-tez to'qnashib turishadi hokimlar bilan nafaqat masalan o'sha shahar hokimi balki shahardagi tuman hokimlari prokuror boshqalar bilan aloqa qilishadi meni haligi nima deydi haligi nima o'yinda ampula deydi-ku masalan meni haligi nimam boshqacharoq sal ya'ni men yuqoriroq darajadagi ishlar bilan shug'ullanib kelyapman hozirga lekin meni xodimlarim to'qnashishadi juda jo'mard mard tant yigit deb gapirishadi men endi uni maqtash efirdan turib u odamni targ'ib qilish nimam yo'q endi u o'ziga yarasha kamchiliklari bo'lsa kerak man hali aytganimdek sal bir 20 km uzoqda hali nimadan insonlar masalasi muhokama qilish u bu nimalardan lekin kelajakda masalan aytaylik shahar hokimi bilan uchrashuvlar imkoniyatlari bo'lsa men aytmoqchi edim masalan siz qancha sitelar qurib bersangiz ham odamlarga qanchalik nima deydi haligi eng bugun haligi nima deydi taqchil bo'lgan yog'larni ariqlardan oqizib qo'ysangiz ham insonlarni ta'minlamaganingizcha insonni o'sha huquq va manfaatlariga quloq solmaguncha insonni qalbiga quloq solmaguningizcha haligi nima deydi odamlar sizdan rozi bo'lmaydi degan haligi iboralarni aytmoqchi ha inson huquqini buzib turib bir narsani barpo qilish albatta albatta masalan aytaylik juda huquqiy rivojlangan davlatlarga borsangiz bittagina uy bitta katta nimani tagida qolib ketgan o'sha odam xususiy mulkini buzdirgisi kelmagan misolda xuddi shunday endi bizadaki endi buni manimcha o'ylamasa kerak hokimlar oddiy holatga aylanib qolyapti yetib ham bormasa kerak chunki tepadan keladigan farmon farmoyishlar bu xudoni amridan ham yuqori turadi degan bir haligida bo'lsa kerak bunday deymanda endi ishqilib butun dunyoda jurnalistlar o'lim xavfi yuqori kasblar sirasida turar ekanda bugungi kunda so'z erkinligi jurnalistika matbuot erkinligi deb gapirilyapti siz bugungi kundagi jurnalistika so'z erkinligiga qanday baho berasiz aslida qanday bo'lishi kerak so'z erkinligi bu jamiyat ko'zgusi ya'ni oynasi siz taq oynaga qaraysiz kimligingizni ko'rasiz misolda bizani matbuotimiz ham xuddi shunaqa masalan biz jamiyatimiz qanaqa bo'lsa shundan nariga ketolmaydi masalan so'z erkinligi ikkinchidan takomillashib boruvchi yildan yilga takomillashib boruvchi masalan erkinlik anarxiya yoki beboshlik boshqa bu so'z erkinligi degani emas so'z erkinligi o'zini mustahkam bir qoidalariga ega bo'lgan o'zini mustahkam bir nimasiga nima deydi shakl shamoyiliga ega bo'lgan va muntazam o'rnashgan bir haligi masalan aytaylik shart ravishda aytaylik masalan bugun hokimiyat tepasiga feruza keldi bu so'z erkinligini berdi abdurahmon keldi so'z erkinligini bo'g'di bunaqa emas bunaqa emas aslida siz istaganingiz uchun yoki men istamaganligim uchun so'z erkinligi bo'lishi yoki bo'lmasligi kerak emas so'z erkinligi bo'lishi kerak bo'lganligi uchun kerak bo'lishi kerakligi uchun bo'lishi kerakligini bilamiz lekin bilasizmi hozirgi kunda qaysidir ma'lumotni e'lon qilgandan keyin qo'ng'iroqlar bo'lib yoki efir vaqtida qo'ng'iroqlar bo'lib efirni uzish kerak o'chiringlar yoki mana shu chiqargan ma'lumotni yoki mana shu videoni o'chirib tashlanglar
yuqoridan buyruq bo'lyapti degan gaplar ham bor-da. Ya albatta, men buni nima qilayotganim yo'q. Endi shu joyiga kelyotdim, ozgina izmali qilib bo'lsa ham. Bunaqa narsalar juda ko'p. Masalan, oy, sen nima haqing bor? Sen nimaliging bor? Buni yozishga nima haqing bor? Senga kim qo'yibdi? Bu endi nima desam bo'ladi? Haligi sen o'zing bir narsa qilib qo'yibsanmi? Bitta narsa qurib qo'yibsanmi? Bu endi balay nima deydi? Haligi tuxum yomonroq ekan desangiz, sen o'zing bitta tug'ib qo'yibsanmi deganday bir ahmoqona gap o'zi aslida-da. Aslida. Shu nuqtai nazardan men endi so'z erkinligi to'la ta'minlandi demayman. Lekin so'z erkinligini qanaqadir darajada elementlari O'zbekistonda bor. Sezilyapti. Mana biz endi xalqaro reytinglarda bo'yicha kuzataylik. Masalan, Freedom House degan xalqaro tashkilot bor. Amerika Qo'shma Shtatlarining Washington shahrida. Men bu tashkilotda bir necha marta bo'lganman. Washingtondagi ofislarida tadqiqotlarda ishtirok etganman. Va ularni aytishi bo'yicha 10 yilga qaraganda juda yaxshi ko'rsatkichlar bor. Umidlar bor. Ya'ni umidlar beryapti. Umid qilsak bo'ladi. Umid qilsak bo'ladi. Va so'z erkinligi qachonki mana masalan oxirgi inson ham masalan eng quyidagi odam ham o'zini bir haligi nima deydi, haligisini so'zini dilidagi gapni aytish bu boshqa narsa, lekin o'sha so'z erkinligi hurmat qilish, uni masalan tahririyatlar, jamoalar nimalari o'sha haligi manfaatlarini so'z erkinligi borasida manfaatlar davlat tomonidan himoya qilinishi, kafolatlanishi bu boshqa. Lekin masalan bitta bloger aytaylik, sal beboshlik qilib etikaga sal amal qilmasdan bir narsani gapirib qo'ydi. Endi unga nisbatan masalan 10 yil, 15 yil, 20 yil qamoqda o'tirasan deb yuborish, endi bu so'z erkinligini shubha ostida qoldiradigan jarayonlardan bittasi. Bu sizning hamkasbingiz o'sha Otabek Sattoriymi kim? Shuni mana misolida ham masalan o'zimiz ko'ryapmiz. Ha, aynan shu narsani aytmoqchi edim. Ya'ni o'sha qonunlarimiz, qarorlarimiz yana shu qog'ozda qolib ketishidan dalolat beryapti bu. Ya'ni o'sha 11 yilga tortmagan taqdirda ham qo'pol qilib aytganimizda 11 yil berilishi yoki umuman boshqa jurnalistlarga nisbatan ham bosim bo'lishi, mana yuqorida ham aytib o'tdim, qo'ng'iroqlar bo'ladi, o'chirib tashlanglar. Har bir ommaviy axborot vositasi o'zini prinsipi bo'ladi va yo'q, o'chirmayman degan joyimizda ham yoki boshqa ommaviy axborot vositalariga ham shunaqa bosimlar bo'layotgan bir vaqtda albatta xalq ishonmaydi-da. Sizlar gapiraverasizlar, baribir gapira olmaysizlar. Siz, nima so'z erkinligi ne'matmi? Yo, albatta ne'mat, bu birinchidan. Ikkinchidan, endi bitta narsani aytishim kerak, siz endi ko'zingiz tushmi, tushmadimi? Vaqtingiz kam bo'ladi, jurnalistsiz. Men bir ijtimoiy tarmoqlarda post yozdim, tirraqi buzoq xodani bulg'itadi degan. Xuddi shunday, mana masalan aytaylik, o'sha Sattoriyning orqasida kim turgan bo'lsa, ishining orqasida kim turgan bo'lsa, masalan qaysi darajadagi amalda turgan bo'lsa, bu butun o'sha mamlakat imijiga nisbatan dog' tushiradigan nima. Siz aytaylik mehnat qilib mana shu xonani nima qilib chiqdingiz, oqlab chiqdingiz chiroyli qilib. Bu yigit keldi-da, misol bitta haligi peroda nima sepib yubordi, haligi siyoq sepib yubordi. Qanaqa bo'ladi? Hamma ishingiz nimaga chiqadi? Xuddi shunday barbod bo'ladi. Qiynoqlar sohasida ham xuddi shunaqa. Masalan, endi masalan prezident Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha oliy kengashida va'da berib turibdi, qiynoqlar biz butunlay tugatamiz deb. Bitta tirraqi buzoq keldi-da, birovni boshiga bir urib o'ldirib qo'ydi. Nima bo'ladi? Xalq ishonmaydi. Xalqaro jamiyat oldidagi obro'yimiz ketadi. Yoki mana so'z erkinligi beryapmiz, u birodarlar orqangda turibman men, unaqa bunaqa gapir, haqiqatni ayt, uchta ministrdan ko'ra seni bitta so'zingni kuchi ko'proq deb prezident shunaqa deb tursa, ikkinchi tirraqi buzoq kelib 11 yil so'rab yuborsa misol. Bittaligi jurnalist uchun-da misol. Katta katta jinoyatlar bo'lyapti, milliard milliardlar pullar o'g'irlaganlar bo'lyapti, ular qutulib qolyapti-da. Aytaylik o'sha bir marta gapirib haligi nima deydi, jurnalist uchun. Gapirgan uchun. Ijtimoiy adolat qani? Ijtimoiy adolatga odamlar ishonmay qoladi. Sizlarni vakillaringlar mana shunaqa jarayonlarda qatnashyaptimi? Sizlar ham o'zingizlarning gapinglarni aytyapsizlar. Mana Otabek Sattoriyni advokati, mana yuristim Umid Davlatov, o'zingizlar yaxshi bilasizlar. Hatto unga ham haligi qilib ko'rishmoq, tazyiq qilib ko'rishmoqchi bo'lishibdi. Endi o'zini bosib olgan juda haligi grammatni, haligi savodli, professional yigit. U provokatsiyalarga uchmaydi. Kelib sen kimsan, Toshkentdan kelib olib anaqa qilsan, mana qilasan qilib yonidan turtib haligi qilishga harakat qilishgan. Bu Milliy gvardiya bilan milizani ko'z o'ngida bo'layotgan narsa. Men shu bo'yicha endi tashkilotning bayonotini chiqarib shu bo'yicha izoh berlaring. Nima bunaqa qiladi advokatga? Advokatga shunaqa qilsa oddiy odamlarni urib o'ldiradi bular. Degan gaplarni chiqaraman, hamma jim. Haligi aytganingizdek shahar hokimi 20 km uzoqda, inson huquqlaridan bosh prokurorlar quloq qarib qolgan. Bunaqa vaziyatda. Bunaqangi vaziyatda. Boshqalar уже
ko'rmaydi. Mana keyin kim ishonsin adolat borligiga? Adolat, adolat, adolat deb har qancha gapirmaylik, ana o'sha adolat bo'lmagan joyda hech kim ishonmaydi. Adolat Arastu ham orzu qilgan, Farobi ham orzu qilgan, Navoiyga kelib Navoiy davrida ham orzu bo'lgan adolat. O'sha Otto von Bismarck, masalan, Frans ma'rifatparvarlari, nemis nimalari ham adolat haqida alay qilgan. Lekin baribir umumiy olib solishtirib qarasangiz, davlatchilik shakllanib, davlatlar demokratik bir sharoitga tushib borgani sari asta-asta alay nima deydi, adolatga nima qilib boradi. Alay adolat ta'minlanib boradi. Bu meditsinaga o'xshaydi. Mana masalan qarang. Shuncha dorilar kashf qilinyapti. Lekin kasalliklar ham ko'payapti. Lekin bu degani rivojlanish yo'q ekanligini bildirmaydi. Meditsina qatdan rivojlanyapti. So'z erkinligi ham xuddi shunaqa. Masalan, so'z erkinligiga qancha erkinlik berganingiz bilan muammolar ham o'zini bo'yini ko'rsatyapti. Bu o'sha qadamma-qadam boradigan, u yonma-yon boradigan bir jarayonda. Jarayon shu nuqtai nazardan faqat bir haligi nima deydi, bir tushkunlik holatda bo'lmaylik, biz yaxshi haligi nima deydi, haligi bir pozitiv narsalarni ham ko'rishga harakat qilishimiz kerak, chunki odamni bu negativ narsalar, boshqa narsalar sog'ligiga ham ta'sir qiladi, husniga ta'sir qiladi, masalan sizga o'xshagan chiroyli qizlarni. Misol uchun aytaman. Endi demoqchi bo'lganimki, bu yildan yilga takomillashib boradigan, yildan yilga bir haligi boradigan jarayon, xudo xolasa biz hozir to'g'ri yo'ldamiz deb o'ylayman, umid qilaman shunga. Va shu narsalarni asosan rivojlantirish, muammolarni bartaraf etib borishimiz kerak. Shu o'rinda eslatib o'tamiz, bizni endigina tomosha qilishni boshlaganlarga navbatdagi bizni bugungi suhbatdoshimiz, inson huquqlari faoli, Ezgulik jamiyati raisi Abdurahmon Tashanov va navbatdagi savol bilan murojaat qilmoqchiman. Yana o'sha jurnalistlar haqida Nafosat Olishqurova. Endi Nafosat o'zi g'ayrat toshgan qiz edi-da. Juda ham g'ayrat toshgan qiz edi. Mana o'zi balki efirimizni ko'rayotgandir. Endi ko'p hali rasmiy odamlarga, ko'p huquqimiz qilish idoralariga uni g'ayrati yoqmadi. Va uni o'sha qutulish uchun o'sha an'anaviy hali sovet davridan qolib ketgan bitta bir hali psixushkaga o'tirg'izish degan narsa bor. Kasallik shifoxonasiga o'tirg'izish degan. Endi vaqt o'zi ko'rsatyaptiki, hech qanaqangi nima deydi, o'sha odamlardan ham mendan ham ko'ra aqlliroq bo'lsa bodirki, hech qanaqangi ruhiy kasalligi yo'q, sog'lom bo'lsa bodirki, hech qanaqangi ruhiy kasalligi yo'q. Shuning uchun men o'zim u qizni aeroportda kuzatib, chet elga chiqib ketishga majbur bo'ldi va borib o'sha Birlashgan Millatlar tashkilotini haligi qochqinlar bo'yicha komissariyatdan qochqin sifatida ro'yxatda o'tdi. Hozir endi 3-chi mamlakatga ketish kutyapti, siyosiy boshpana olishi. Endi u yoqlarda ham o'ziga xos muammolar yuzaga kelgan. Tosh tarozilari bor. Tosh tarozilari bor. Masalan, ilgarilari, masalan, 2005-yilda biz o'sha qochqinlar bo'yicha haligi nima deydi, odamlarga bitta rekomendatsiya bersak, tavsiya bersak, tup etib borib Norvegiyada, tup etib borib Amerikaga joylashib qolaverardi. Hatto Avstraliyaga joylashtirgan paytlarimiz ham bo'lgan. Misol endi joylashtirganimiz deganimiz qaysi ma'noda? 10 joylashtirgan biz o'sha rekomendatsiyalarimiz asosida. Endi hozir mana Liviyada urush bo'ldi. Boshqa joylarda notinchlik bor, Iroqdagi nimalar bor, boshqa keyin totalitar mamlakatlarda o'ziga xos nimalar bor, hali Suriyada, boshqa joylarda qochqinlar ko'p. Dunyo qochqinlardan bezor bo'lib qoldi. Qochqinlardan bezor bo'lib, chunki qochqinlarni joylashtirish, qochqinlarni bilan hali nima deydi, o'zingiz yeb turgan narsaning yarmini unga berish juda qiyin narsa. Masalan, Germaniya o'tgan yili hatto qochqinlar mamlakatimizdan hozir o'z ixtiyori bilan chiqib ketsa, har bittasiga 6000 evrodan pul beramiz degan takliflar bilan chiqdi. Lekin hech kim chiqmaydi. Shuning uchun men masalan Bryusselda Yevropa ittifoqida bo'lgan bir necha uchrashuvlarda shu masalani ko'targanman. Masalan, aytaylik, o'sha O'zbekistonga o'xshagan mamlakatlarda, boshqa mamlakatlarda norozilik to'lqinlarini ko'paymaslik uchun Yevropa ittifoqi yordam berish kerak. Siyosiy, iqtisodiy, savdo, investitsiyaviy masalalarda yordam berish kerak. Chunki bu mamlakatlarda aytaylik, ijtimoiy portlashlar yuzaga kelib, odamlar ko'chaga alay nima deydi, qochqin bo'lib boshlasa, yana Yevropaga muammo bo'ladi yoki Amerikaga muammo bo'ladi. Hech kim Xitoyga qochib bormaydi, yoki Hindistonga qochib bormaydi. Shu nuqtai nazardan o'sha integratsiyada yordam berishinglar kerak degan takliflar o'rtaga tashlaganmiz. Jurnalistlar tomonidan sizlarga ham murojaatlar bo'ladimi? Albatta, jurnalistlar. Mana hozir men sizga svejisini aytishim mumkin. Bir Olimjon To'xtanazarov degan jurnalist o'tgan kuni nima qilgan?
Endi bu odam nima qilgan? Endi o'sha Sardoba voqealarini o'zingiz yaxshi bilasiz. Juda ko'pchilik odamlar haligi berilayotgan kompensatsiya tovon pullaridan norozi bo'lib yuribdi. Endi bu odam nima qilgan? Bu odamni oldiga kelgan bizani endi ko'proq haligi huquqni qilish idoralaridan bezib qolgan odamlar jurnalistlarni oldiga keladi. Jurnalistlarni bular oldiga jurnalistlar oldiga tushib oladida, qabulxonani adresini bilib qabulxonaga olib boradi, xuddi bir narsa haligi yaxshi bo'lib ketadiganday boshqa joylarga olib boradi. Keyin bu narsalar yoqmaydi haligilarga. Hali rasmiylarga yo'q, mahalliy o'sha Sardobadagilarga yoqmaydi. Kimdir masalan jurnalist buni oldiga tushib olib borib yurgandan keyin yoqmaydi. Keyin bular bo'lsa o'zlarini bir ikki tanishlari orqali mendan pul oldi. Unda qildi, bunda qildi, men aldab ketdi, prezident apparatiga olib boraman deb mendan hali tama qildi degan shikoyatlarni yozdirib olib, hozir bu yigitni ustidan hali nima deydi, ta'qiblar, ta'ziqlar nima qilib yuribdi. Men o'zi ilgari matbuot orqali tanirdim, yaqinda bizga hali nima qilib kelgandan keyin, o'sha murojaat qilib kelgandan keyin shaxsan ko'rishib amin bo'ldim. Haqiqatdan o'sha mahalliy kengash deputati bo'lgan, endi menimcha sizlar bilsanglar kerak, Olimjon To'xtanazarov Namanganlik o'sha liberal demokrat partiyaning a'zosi bo'lgan, hozir aniq ma'lumotlari esimda yo'q. Mana shu va bundan tashqari ham bir ikkita boshqa mana effekt uz tahririyatini o'qituvchilarga o'xshagan virtual tahririyat tahririyat jurnalistlari ham haligi nima keyin undan tashqari masalan mashhur bo'lganligi uchun ismi oshkor bo'lishini xohlamagan haligi jurnalistlar kelib huquqiy maslahatlar so'raydi doimiy. Men o'zim endi kasbim jurnalist bo'lganligi uchun jurnalist bo'lib turib huquq sohasi bilan shug'ullanganligim uchun menga ular ko'proq dastupniyroqda endi ko'proq haligi nimaroq davlat idoralarini ommaviy axborot vositalari bilan ishlashni xohlamasligi yoki shu turli xil tuhmatlar bilan jurnalistlarga bosim qilishini asosiy sababi nima? Ularni ishidagi kamchilik, qaysidir ishlarni yopdi-yopdi qilishmi? Endi birinchi navbatda nima uchun qo'rqadi ular? Endi birinchi navbatda o'zi matbuot bilan ishlashga o'rganishmagan. Chunki biz sovet davrida necha 10 yillardan beri matbuot faqat propaganda vositasi bo'lib kelgan. Faqat maqtov vositalari bo'lib kelgan yoki ikkinchi tomondan fileton qilib kimnidir badnom qilish kerak bo'lsa o'shani vositasi bo'lib kelgan. Erkin matbuot bo'lmagan va yillar davomida odamlarimiz masalan sizni bobolaringiz, meni bobolarim, sizni otangiz, meni otam shularga o'rganib qolgan misol. Endi biz ham shuni qo'llaymiz albatta. O'sha qondan qonga o'tib kelayotgan narsa. Endi hali erkinlik ta'min totib ko'rmagan, erkinlik nimaligini bilmagan odamlar albatta erkinlikka birinchidan ko'nikish qiyin. Ya'ni mana masalan siz qorong'uda yuribsiz, quyosh chiqdi. Birdan quyoshga ko'nikib ketishingiz qiyin, ko'zlar qamashadi, o'zingiz noqulay his qilasiz. Bu birinchidan. Ikkinchidan siz aytayotgan gapingizda jon bor. Haqiqatan qanaqadir kamchiliklari bor. Qanaqadir tirikchiligi bor. Qanaqadir nimadandir bilay uzilib qolishni xohlamaydi. Uyda bundan og'zini ochib o'tirgan bolalari bor misolda. Masalan ozgina kichik doiradagi korrupsiyaga bo'lsa ham, shuni evaziga bo'lsa ham, har holda endi bola chaqada endi. Shuning uchun istashmaydi, shuning uchun axborot xizmatlari bilan alay qilish. Lekin mana shu sohada o'zingiz mana qalampir o'zi ko'p yoritib bordi. Prezidentimiz o'sha axborot xizmatlarini faoliyatini takomillashtirish bo'yicha yaxshi nimalar qildi. O'sha media sohasida bir yaxshi mutaxassis yigit bor, Komil Ahmedov. Ya'ni o'sha AOKani ham direktori bo'lgan, uni ham bir necha tavsiyalarini o'qidim axborot xizmatlarini faoliyatini takomillashtirish bo'yicha juda ham aniq tiniq yaxshi takliflar bergan. Agar shu takliflar amalga oshib mamlakatda o'sha so'z erkinligiga nisbatan moyillik, so'z erkinligini parvarishlashga nisbatan haligi rag'bat shu yo'nalishda ketadigan bo'lsa, menimcha yaqin yillarda so'z erkinligiga haligi nima deydi, butunlay bo'lmasa ham qisman erish imkoniyati bizda paydo bo'ladi. Mana biz musulmon davlatmiz, ya'ni atrofimizdagilar ham, yaqinlarimiz ham, bizni e'tiqodimiz, dinimiz, hammamiz bilamiz. Lekin so'nggi oylarda shu LGBT degan bir tushuncha paydo bo'ldi va Miraziz Bozorov LGBT bo'yicha hamma o'sha deylik guruhni yig'ib desak ham bo'ladi, chiqishlar qilishdi. Va bu borada inson huquqlari vakillari qanday fikrda? Endi juda ham murakkab savol berdingiz. Biz inson huquqlari vakili bo'lishimiz bilan birga musulmonamiz va shu xalqni farzandiyamiz. Ya'ni ikki o't orasidagi odamlarimiz. Masalan, kecha 27-chi bo'lib o'sha bir jins nigohlari nima qilish bo'yicha, qayd qilish bo'yicha Chexiya respublikasi haligi qonunlarni kuchga kiritdi. Butun dunyo shunga qarab ketyapti. Ketyapti. Masalan, men 2005-2004 yillari Amerikada bo'lganimda Seattle shahrida juda katta gay paradlar ustidan chiqdim.
o'sha butun Seattle shahrini qamrab olgan juda katta haligi 100 minglab odamlar ko'chaga chiqqan giparatlar bo'layotgan ekan. Men o'sha paytda qabul qilishim nihoyatda qiyin bo'ldi. Shu narsanida misol. Men hozir ham qabul qilaman deyotganim yo'q, lekin juda haligi shokka tushib qolganman birinchidan. Ikkinchidan Nyu-Yorkka kelganimizda bizani bir o'zbekistonlik hamkasbimizni qahramonlar ro'yxatiga qo'yib qo'yishgan ekan, 120-chi modda bilan qamalgan bir yigitni. Ruslan Sharipov degan bir jurnalist. Keyin endi men birdan haligi nima deydi, hozirgida tajribam yo'q, boshqam yo'q, birdaniga "Ey, men dedim, bu dedim, mana ey dedim. Nima qo'yib qo'ysan?" dedi. Keyin 120 bilan ayblangan bu dedim. Eslaring joyidami dedim. O'zbekistonda bu dedim-da endi o'zimni shaxsiy nimalarimni aytayapman. Keyin o'rtaga jimlik tushdi. Keyin endi hech nima meni gapimni eshitmaganday qilib davom ettirib ketishdi. Keyin chiqqandan keyin tarjimonlar aytyapti, "Sen bekor aytding o'sha gapni" deyapti. Nimaga desam, bu jurnalistlarni himoya qilish xalqaro tashkilotim deydi. Vakili ham xuddi shu sen aytganday deydi, ko'kimtirlardan deydi. Keyin g'alati ahvolga tushib qoldim. Endi bundan keyin yillar o'tdi, mana 2005-yildan beri 16 yil o'tgan bo'lsa, 16 yil davomida men chet ellarga borib, ko'rib, boshqa qilib, ularni o'sha jamoalarni huquqini himoya qilish, huquqini hurmat qilishni qaynardan emas, kasal deb qarash tendensiyasiga biz ko'nikdik. Ya'ni masalan, men toifamdagi xalqaro darajada yuradigan odamlar ko'nikdik. Ya'ni kasal deb qaraymiz. Kasal endi u shunaqa tug'ilgan, shunaqa kasal. Yo, misol uchun aytaman, men endi hozir muhokama qilmoqchi emasman. Lekin mana hozir endi mana o'tgan gal bir alay Nigina degan transgender ayol, endi ayol emas endi o'zi erkakligi, Mirsharif degan. Mirsharif Birboloyev endi oti esimda yo'q. Buni opalari, oilasidagilar militsiyamiz qiynoqqa soldi degan nima qilishgan ekan. Ariza yozishgan Amerika elchixonasiga, Yevropa ittifoqini vakolatxonalariga. Bu vakolatxonalar boshqalar menga iltimos bilan chiqdi, siz borib shu yigit bilan gaplashib keling. Gaplashib keling. Borsam tuppa-tuz yigit, qora ko'z, qora qosh, shu o'zimizni haligi o'zbeklardan tuppa-tuz yigit, lekin shu haligida boyagi o'zining jinsini o'zgartirishga harakat qilgan bir bola. Va endi aytdim, masalan, men Tosh tumani ma'muriyatiga aytishim mumkin, senga dedim alohida izolyator qilib berishadi. Agar sen dedim yoningdagilar haligi kamsitib qo'ymayotgan bo'lsa dedim. Yo'q, men qo'rqaman, men dedi shu bolalar bilan turaveraman, unaqa bunaqa deb endi gapirdi, nima qildi. Keyin qiynoqlar bo'lgan rad qildi. Men dedi o'sha militsiyalar boshida dedi ozgina urdi dedi. Tosh turmada hech kim urayotgan yo'q dedi. Faqat dedi opam bilan gaplashib turdim dedi. "Ey, palonchi" deb dedi. Bittasi bitta tepib ketdi dedi. Bitta mahfuzlardan bittasi dedi. Keyin men aytdim, "Sen dedim ertaga dedim masalan ko'chaga chiqsang dedim seni yomon qilib qo'yishadi dedim. Masalan, senga dedim shu yer dedim haligi xavfsizroq dedim. Bizani jamiyatimizdagi dedim haligi nimani o'zing yaxshi bilasan-ku dedim haligi chidamsizlikni, shu haligi nimalarga nisbatan transgender yo LGBTga nisbatan chidamsizlik bilasan-ku dedim. Endi bu narsani syomkaga olib turishdi va qaytib kelgandan keyin bir qancha ommaviy axborot vositalariga berdim. Ana endi siz ko'rsangiz haligi syomkani tagini, voy, tashlanib shunaqalarni himoya qiladimi? Ezgulik bunaqalarni himoya qiladimi? Unaqami, bunaqami" degan gaplar. Endi xalqimizda, odamlarimizda, xalq demayaylik, xalq katta tushuncha, lekin o'zimizni yonverimizdagi odamlarda qanaqadir darajada bir ikkiyuzlamachilik ham paydo bo'ldi. Sababi odam o'zini huquqlari uchun kurashmaydi. O'zini masalan aytaylik, singillari mana chet ellarga ketayotganda alik qilganda bir or nomus kelmaydi. Yoki bo'lmasa ukalarini jasadi masalan Rossiyadan mehnat migrant sifatida kelganda alik g'urur kelmaydi-da, LGBT masalasiga tashlanib intervyu olsa go'yoki g'urur qo'zib qoladi. Bunaqangi narsa endi bu sekin-sekin tarbiyalanib boruvchi jarayon. Bu birinchidan. Ikkinchidan, biz hali aytganingizdek musulmonlar ko'pchilik yashaydigan mamlakatdamiz va uni parlamentini a'zolari ham ko'pchiligi musulmonlar va bu normalarni menimcha bilmadim endi. Albatta xalqni irodasi va erkini ifoda etadigan oliy organ bu parlament. Parlamentni vakolatidagi narsa. Lekin meni o'ylashim bo'yicha shaxsiy fikrimni so'raydigan bo'lsangiz, borib qabul qiladi. Nafaqat O'zbekiston, butun dunyo qabul qiladi buni. Nima uchun? Mana masalan, xudo yo'q degan narsani qabul qilgan xalq kommunizmni qabul qilgan, endi kommunist tuzumni qabul qilgan xalq nima buni qabul qilolmaydi, qiladi baribir. Chunki bu globallashib borayotgan illat bu. Men hozir masalan uni tarafini olib gapirayotganim yo'q. Hukumat nima qilishi kerak, nima deb o'ylaysiz bunaqa vaziyatda? Endi hukumat
uchun juda murakkab yo'l bu yerda, chunki xalqaro doiradagi xalqaro huquq normalari nuqtai nazaridan bularni huquqlarni tan olishga, masalan, xalqaro shartnomalar juda ko'pchiligida bu haligi nima qilingan, qayd qilingan. Shuning uchun hukumat aytaylik, masalan, iqtisodiy farovonlik, investitsiyalar, boshqa narsani istaydigan bo'lsa, xohlaydigan bo'lsa, boshqa davlatlar bilan siyosiy integratsiyalarni, rivojlangan davlatlar bilan siyosiy integratsiyalarni xohlaydigan bo'lsa, albatta qabul qilishga majbur bo'ladi. Endi bor bilmadim, masalan, buni qanaqadir liberalroq yo'li ishlab chiqilar, balki jazo yumshatilar yoki boshqacharoq shakl ishlab, men buni bilmayman, yoki men, lekin men sizga shuni shaxsan aytishim mumkin, men ikki oradagi odamman, ya'ni hukumatchilik nuqtai nazaridan, masalan, men odam u mana xudo yaratgan odam u, misolda endi endi bozor bo'ladi, mozor kim bo'lsa hamda, masalan, men uni birinchisi deyolmayman, uni masalan, uni yo'q qilish kerak, uni unday qilish kerak, buni bunday qilish kerak degan gap maslahatdan, lekin musulmon sifatida men buni qabul qila olmayman, chunki oilam, bolalarim va hammamiz bir musulmon nimalarimiz, e'tiqodim, shaxsiy e'tiqodim nuqtai nazaridan. Yaqin o'tgan yili Qirg'izistonda bitta seminarda bo'ldik. Bu 6-iyun kuni, yo'q, 17 may kunimi, LGBT kuni ekan. Hali buni nishonlashga to'g'ri kelib qolar balki. Mana bir hafta, ikki haftadan hayitdan keyinda, masalan. O'sha yerda katta konferensiyada o'tiribmiz. Bir yonimizda bir soqollik nima o'tirib, roza payti, roza tutganmiz. Keyin men endi iymonli bir, e'tiqodli bir haligi qozoq birodarimiz bilan o'tirib qoldim deb o'ylabman. Keyin bir mahal o'sha bayram ekanligini nima qilishdi? Bir mahal LGBTlarni haligisi nimasi haligi lideri o'rnidan tursin desa, boya yonimdagi bola o'rnidan turyapti. Endi menga juda ham og'ir, chunki roza man bir tomondan, ikkinchi tomondan bundoq sekin chiqib ketayotsam, to'xta deyapsan, hukumatchisan-ku. Qanday qilib deydi bunga, deydi haligi qilaman. Man aytdim, men hukumatchi bo'lganimdan man musulmonman-ku dedim. Man qanday qilib roza tutganman, boshqa qilganman, bunday haligi qilib o'tirishim mumkin bularni dedim haligi nimasida. Xuddi shunday, mana masalan, meni eshitayotgan odamlar albatta sal e'tiqodimga, nimamga hurmat bilan yondashishini iltimos qilgan bo'lardim. Hukumatchilik juda og'ir kasb. Hali nima deydi? Proktolog, doktorni ishi ham ishda, bundoq qarasangiz. Hukumatchilik ham shunaqa bir haligi yomon haligi tomonlari bor. Nozik taraflari bor. Nozik tomonlari bor. Masalan, mani huquqimni buzyapsan degan gaplar ham keladi. Ha, bu bir. Ikkinchidan, yaqinda bir tahririyatimizga bir odam keldi. Bu germafrodit tushunchasi. Endi masalan, tibbiyotda mana germafrodit tushunchasi bu endi xunasa degani. Bu odam, men shaxsini aytib o'tirmayman. Bu odam, demak, problemasi nimadan iborat? Problemasi pasport ololmayapti, chunki yaqinda ZAGSdan o'tolmayapti. Nima uchun? Bu odam ayol dokumentda. Lekin o'zi asli erkak. Ya'ni qanaqa bo'lgan? Bu odam ayol bo'lib tug'ilgan. Ya'ni xunasa bo'lib tug'ilgan, ya'ni ikki jinsga ikki jins ham bor unda. Keyin bu sekin-sekin ovozlar do'rillab boshlab, boshqa qilib 17 yoshidan keyin erkakka aylanib boshlagan. Endi hozir mana oldimga ko'tarib kelibdi. Hali masjidga qatnash haqida, janozalarga qatnash haqida mahallalardan spravkalarini olib kelibdi. Sudga bersa, sudda mavjud qonunchilik yo'q. Bu bo'yicha normalar yo'q. Siz nima deb javob berasiz, inson huquqlari himoyachisi bo'lsangiz? Misolda, shunaqangi murakkab vaziyat. Men endi Sog'liq saqlash vazirligiga telefon qilyapman, boshqa joylarga telefon qilyapman, sudga telefon qilyapman. Sog'liq saqlash vazirligi aytayaptiki, bizga qaysi a'zo rivojlanib, qaysi xususiyatlarni namoyon qilsa, biz o'shanga keyin spravka yozib beramiz. Yozib beramiz deydi. Holbuki uylangan, xotini bilan yashayapti, lekin pasporti yo'q. Tushunarli. Pasportda ayol. Misolda, bunaqangi juda nozik bo'lgan muammolar ko'p hayotda. Shuning uchun haligi siz aytdingiz-ku, jurnalistlarning ko'pchiligi haligi nima deydi, og'ir sharoitlarda haligi og'ir kasb egalaridan. Prozachilar ham xuddi shunaqa. Siz o'zingizni haligimiz bilan kurashasiz, nima deydi? Bir man deydiya qilmoqchi emasman. Umuman, umuman inson huquqlarini himoya qiluvchi vakillarga qaysi muammolar bilan o'zi ko'proq kelishyapti oxirgi kunlarda, oxirgi yillarda? Siz endi agar qaysi muammolar bilan kelmayapti desangiz, osonroq bo'ladi javob berishimda. Shuncha hamma muammo bilan kelishyapti. Hamma muammo, demak, yetarlicha. Yana oxirgi savolimni bermoqchiman. Menimcha bizni kuzatayotganlar ham zerikib qolishdi. Yo'q, zerikadigan suhbat bo'lmadi meni nazarimda. Hamma narsani ham og'zi shirin deyishadi. Biz O'zbekistonni rivojlangan mamlakatlar qatoriga kirishni istaymiz.
O'zbekiston o'sha yuqori pog'onalarni, yuqori cho'qqilarni egallashini xohlaymiz. Lekin afsuski bizda hali ham korrupsiya yoki so'z erkinligini bo'g'ish yoki shunga o'xshash bir illatlar bor. O'zbekiston chinakam ma'noda rivojlanish uchun birinchi navbatda shaxsiy fikringizni bilmoqchiman. Qaysi sohani isloq qilish kerak? Uchta sohani aytishingiz mumkin bo'ladi. Men bir necha marta jurnalistlardan bunaqangi savol eshitganman, bitimim qotib ketgan. Shuning uchun bemalol aytaveraman. Birinchi navbatda siyosiy pluralizm muhiti, ya'ni siyosiy raqobatchilik muhiti bo'lishi kerak. Siyosiy partiyalar faoliyati bo'lishi kerak. Endi masalan, cho'ntak partiyalardan siz nimani umid qilasiz? Chunki umuman hukumatni oldinga yo'naltiruvchi kuch bu o'sha partiyalar, siyosiy partiyalar. Siyosiy partiya bu o'zi rivojlanish bo'yicha 2016-21-yillardagi strategiyamiz bir bandida bor bu narsa. U haqiqatdan ariq qilingan, lekin shu narsa nimagadir amalga oshmadi. Birinchi masala shu siyosiy pluralizm, ya'ni siyosiy raqobatchilik muhiti bo'lish. Faqat bitta odam ashula aytayotgani bo'lmaydi. Misolda bitta deputat chiqib hammaga jar solgani bilan ishni o'zgarmaydi. Ikkinchisi bu o'sha albatta so'z erkinligi. So'z erkinligi. Bu so'z erkinligi nihoyatda muhim. Men agar hozir yana imkoniyat bersangiz, men o'rni almashtirib qo'yishim mumkin. Birinchi so'z erkinligi, keyin siyosiy pluralizm deb qo'yishim mumkin. Va uchinchisi albatta bu demokratik institutlar va fuqarolik jamiyati. Mana masalan aytaylik, prezident yagona tashabbuskor odam sifatida uni qillaring, buni qillaring deyapti misolda endi chaqiryapti. Yoki avvalgi prezidentimizdan baraka topkunlar, bunda qillaring, bunday qillaring derdi. Lekin tashabbuslar mahalliy haligi o'rta bo'g'inga kelib sinardi. Uni amalga oshiruvchi mexanizm yo'q edi. O'zi butun dunyoda shunaqa. Agar masalan demokratik institutlar bo'lmasa, fuqarolik jamiyati masalan aytaylik hukumat siyosatini qo'llab-quvvatlamasa, hukumat ishlamaydi, ishlash imkoniyati yo'q. Xuddi shu nuqtai nazardan men 3ta narsani aytganman: so'z erkinligi, siyosiy pluralizm, ya'ni siyosiy raqobatchilik muhiti va albatta fuqarolik jamiyati nimalar. Shu bo'lgan taqdirda ham muammolar yetarli bo'ladi. Shu bo'lgan taqdirda ham birdaniga hali aravangiz yurishib ketib qolmaydi. Shu bo'lgan taqdirda ham ijtimoiy, siyosiy, korrupsiya, boshqa nimalar juda ko'p bo'ladi. Masalan, ko'pchilik hozir ijtimoiy tarmoqlarda ko'ryapmiz, korrupsionerlar otib tashlash kerak, korrupsionerlarni buna qilish kerak, bunda yo'q, korrupsionerlarni otib tugatib bo'lmaydi. Masalan, agar tugatilganda, yo'q. Odamzod shunaqa, odamzod doim yaxshi yashashga intiladi va o'g'irlik qilishga harakat. Masalan, agar korrupsiyani otib tugatganda Xitoy tugatardi. Odam yemaydi, yetarli, ularga otishga ham nimaga ham. Lekin korrupsiyaning eng past darajasida hozir Shvetsiya, Finlandiya, Norvegiya, Daniya kabi mamlakatlar turibdi. Bular nima qilgan? Men shvetlar bilan ishlayman, proyektlarim bor. Har yili Shvetsiyada bo'laman. Shvetlarni eng ali qatnamlari bilan ali qilaman yoki boshqa o'sha Skandinaviya mamlakatlari bilan. Ularda qanaqa? Ularda o'sha men aytgan narsalar bor. Ya'ni so'z erkinligi nihoyatda yuqori. O'sha siyosiy pluralizm, ya'ni haligi partiyachilar boshqalar bir-birini xatolarini ko'rsatib turadigan va uchinchisi shubhasiz fuqarolik jamiyat. Bitta Shvetsiyaning o'zini SIDA degan fondi bor. Nodavlat tashkilotlari uchun masalan 3.8 milliard dollar bir yilga mablag' ajratdi. 3.8 o'sha davlat nodavlat tashkilotlariga o'zining nimasini tashlagan. Ya'ni jamoatchilik nazorati. Biz gapiryapmiz, lekin hali jamoatchilik nazorati yo'q-ku. Jamoatchilik nazorati mana hozir jamoatchilik nazoratiga 11 yil so'rib o'tiribdi. Misolda, xuddi shunday ham. So'nggi savolim degandim, lekin yana ikkita savol berishga to'g'ri kelyapti. Uzr. Partiyalar haqida gapirdingiz. Bugungi kundagi partiyalar va deputatlarni faoliyatini qanday baholash mumkin? Endi o'sha saylov spektakllari ochilsa, partiyalarimiz faollashib qoladi, o'shandan keyin baho bersa bo'ladi. Hozir hech qanaqangi baholim yo'q. Hozir endi chunki endi partiyaning rahbarlari bilan juda ko'pchilik bilan tanishman. Do'stlarimiz bo'ladi. Men ularni faoliyatini qoralamoqchi emasman yo ularni ustiga kulmoqchi emasman. Endi achchiq haqiqat aytadigan bo'lsak, endi bu bilmadim qachon tugaydi bu o'yinlar, partiya vozlik, boshqa nimalar qachon tugaydi bilmayman onisini. Lekin endi bu partiya emas. Shunday guruhlar bor, nimalar bor, nomlari partiya, lekin partiyalarda o'zini bir qanaqadir siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy, hatto madaniy bir ambitsiyalari bo'ladi. Bularni birortasida ambitsiya ko'rayotganimiz yo'q. Faqat o'sha vaqti bilan chiqib o'sha spektakllarda, nimalarda faollik ko'rsatib qolishadi. Qo'rg'on teatri yopilgandan keyin partiyaning bironta odamini topa olmaysiz. Bu yil saylov
saylovda hammamiz qatnashamiz, xudo xohlasa va agar yana qayta Shavkat Mirziyoyev prezidentlikka nomzod qo'yib saylansa, siz ularga qaysi sohani isloq qilishni aytgan bo'lardingiz yoki nimalarni mana shu sohamiz oqsayapti yoki inson huquqida mana shu joylarni himoya qilishimiz kerak, mana shunaqa qatlamga, aholi qatlamiga e'tibor berishimiz kerak degan gapni aytgan bo'lardingiz. Endi albatta bir odam bir muddatda o'zini salohiyatini namoyon qila olmaydi. Yoki qilib qo'ya qolishi ham mumkin. Menimcha shu agar masalan Mirziyoyevga aytaylik yana bir marta imkoniyat berilsa xalq tomonidan. Men har yuqorida aytgan gaplarimni aytardim. Söz erkinligini ta'minlash kerak birinchi daraja navbatda. Albatta bunga borlayapti, harakatlar bor. Ikkinchidan o'sha siyosiy pluralizm muhitini tarbiyalash kerak. Bu 0 darajada. Aha, uchinchisi fuqarolar jamiyatini islarni shakllantirish kerak. Bu minus 0 darajada. O'shaning uchun shunaqangi haligi maslahatlar bergan bo'lardim agar menda imkoniyat bo'lsa. Ha, chinarli. Rahmat sizga ma'lumotlar uchun, qiziqarli suhbat uchun va achiq haqiqatlar uchun. Eslatib o'tamiz, siz Instagram ijtimoiy tarmog'imiz orqali, ya'ni Qalampir.uz internet saytini Instagram ijtimoiy tarmog'i orqali bizni kuzatdingiz. Ishonamizki, bugungi bo'lgan suhbat sizga foydali bo'ldi va bizni suhbatdoshimiz inson huquqi faoli, ezgulik jamiyati raisi Abdurahmon Tashanov achiq haqiqatlar bilan efirda bo'ldilar. Rahmat sizga. Endi qanchalik achiq yoki achiq emasligini tomoshabinlarimiz baholashlari kerak. Muhimi gapirishdan qo'rqmadingiz. Aha. Shunisi. Mayli, rahmat e'tiboringizlar uchun. Men juda ham xursand bo'ldim.